O'shanga yozib qo'ysak, montaj ham ko'p. Xo'p. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi. Ama wala, ama ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bugungi navbatdagi darsimiz erkin suhbat endi. Erkin suhbatki o'sha bahs munozaralarni o'tgan darsimizda ahamiyati, muhimligi, busiz islom dinini muhofazasi bo'lmaganligi, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda a'udhu billahi minashaytonir rojim. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun oyatida hafiz hifiz kalimatlarini ishlatdi. Muhofaza deb qanaqa bo'ladi? Mudofa'a bilan bo'ladi. Mudofa'ada albatta raddiya bo'lish kerak. Raddiya bo'lmaguncha muhofaza bo'lmaydi. Har doim targ'ib, har doim targ'ib 100% natijani bermaydi. Ba'zan tarhib bo'lish kerak. Ba'zan o'sha hujumga qarshi mudofaa bo'lish kerak. Islom dinini asoslari juda mustahkam ilmga suyangan. Juda ham mustahkam ilmga. Asluha sabitun va far'uha fis samaa. Asluha sabitun, sabit kalimasi Alloh taolo tomonidan aytilyapti. Alloh sabit degan narsa, Alloh sabit turibdi degan narsa juda mustahkam degani. Masalan, men uni mustahkam desam, nisbatan bo'ladi u. Meni hayolimda mustahkam, siz uchun mustahkam bo'lmasligi mumkin. Alloh taolo mustahkam dedimi? Juda mustahkam bu. Dinning asli mustahkam asoslarga suyanadi. Ana shu mustahkam asoslarga suyanishligi bizni dinni mustahkam asoslarini o'rganishligimizni taqozo qiladi. Xossatan shu ajrab chiqqan masalan Imom Javziy aytadilar bu Zodil Ma'odda odamlarning yaratilishligi, mahluqotlarning yaratilishligi bir xil emas. Alloh taolo nimanidir, nimadandir afzal qilib yaratdi. Butun mahluqotlar ichida insonni afzal qilib yaratdi. Insonlar ichida mu'minlarni afzal qilib yaratdi. Mu'minlar ichida payg'ambarlarni afzal qilib yaratdi. Payg'ambarlardan keyin ulamolarni afzal qilib yaratdi. Ana shu afzaliyatga munosib bo'lishlik uchun nima? Asluha sabitun bo'lgan, asli sobit bo'lgan ilmni o'rganishimiz kerak. Raddiyada muhim bo'lgan narsa ilm. Muhim bo'lgan narsa ilm. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat bor. Gapni odamlarga yetib borishligi uchun odamlarga tuzayotgan jumlangizni to'g'ri tarzda, ta'sirli tarzda yetib borishligi uchun e'tibor beradigan narsalar haqida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ortiqcha jumlalarni ishlatmaslik deganlar. Ya'ni mavzuni o'ziga qaratilgan jumla tuzish. Aynan o'ziga aylantirmaslik kerak. Aylantirmaslik uchun nima bo'lish kerak? Yana ilm bo'lish kerak. Sobit ilm bo'lish kerak. Endi o'sha qadimdan Nabiy alayhi salatu vasallam davrlarida mushriklar qarshi chiqdi. Oldingi suhbatda ham gaplashdik-ku, ularga qarshi raddiya beringlar dedilar payg'ambar alayhi salam. Gapiringlar sizlar ham dedilar. Islom jismoniy tarzda ba'zan mag'lubiyatga uchragan bo'lsa-da, ideologik ilmiy maydonda mutlaqo mag'lubiyatga uchramagan. Hech qachon uchramagan. O'sha jihatini isbotlash jismoniy tarzda mag'lub bo'lib turgan paytda ham lozim bo'lgan. Uhudda mag'lub bo'ldik, lekin payg'ambar alayhissalom qaytaringlar javob dedilar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu turib aytdilarki, sizlar g'alaba qilmadinglar dedilar Abu Sufyonga. Sizlardan o'lganlar jahannamga ketdi, bizdan o'lganlar jannatga ketdi dedilar. Bu o'sha e'tiqodni, islom e'tiqodi jismonan yutqizib qo'ygan taqdirda ham aslida g'alabaga haqiqiy loyiq ekanligini isbotladi. Keyin nima bo'ldi?
Tabiinlar davrida biroz tashvish boshlandi, tashvish. Chunki e'tiqod boshqa din vakillaridan xuruj musulmon bo'ldi-yu, o'zining eski tushunchasi bilan islomga kirib kelgan odamlarni yangi fikrlari aqidaga xuruj qila boshladi. Islomning sof aqidasi, sobit aqidasi, sahobalar davrida hech kim bermagan savolni endi tabiinlar davrida bera boshlandi. O'sha fis samo aynalloh istavo alal arsh nuzulur rob bunga o'xshagan savollar endi falsafiy aqliy ma'noda javob talab qila boshladi. Endi nima qilish kerak? Indamay ketilganda nima bo'lardi? Indamay ketilganda aqidani kim qaysi tarzda himoya qilishligi bilinmay qolardi. Indalmaganda edi, hozirgacha kelmas edi aqida. Xohlagan odam bitta oyatni o'zidan o'ziga kerak ma'noni chiqarib tushunib ketaverardi. Unda mutlaqo islom ummatining birligi qolmas edi. Birlik qolmasdi, birlik bo'lish uchun islom ummati bir mehvar, bir markazga jamlashi uchun o'shunaqangi savollar ichida hamma aqlan, naqlan, qanoat hosil qiladigan javobga muhtoj edi. O'sha javobni keyin kimlar bera boshladi? Imom Ash'ariy bilan Imom Maturidiy bera boshladi. Dastlab o'sha salafni ilk avlodlari, sahobalardan keyingi tabi'inlar, keyin tabi'a tabi'inlar javobni berishdi, lekin tanzimiy shaklda emas, ya'ni kitob shaklida emas, dastur shaklida emas, ro'baro kelib qolsa berildi. Ro'baro kelib qolsa berildi. Hattoki borib raddiyalar berildi. Kitob qilinmadi lekin. Abu Hanifa rahimahullohni haftada bir marta Bag'dodga safarlari bor edi. Manoqibni o'qingdi. O'qigan bo'tta hamma ulamolarimiz, men bizni tinglayotgan tinglovchilarga aytayapman. Manoqibda Abu Hanifani har hafta Bag'dodga safarlari nima sababdan edi? Desa, o'sha mujassimalarga, mu'tazilalarga raddiya uchun alohida majlis bo'lardi, o'shanga borardilar. Majlisga ketsalar, shogirdlar o'tirishib maslahat qilishardi. Bitta masalani olishardi. Shu manoqibda bor. Borib kelganlari ahamiyati emas, shuni zikr qilayotganda shogirdlar bilan bo'lgan o'rtalaridagi mavzuni zikri kelgan. Shunda aytadilarki, Abu Yusuf boshchiliklarida shogirdlar bir masalani fatvosini chiqarishar ekan o'zlari. Ya'ni fatvo deganda bir masalani olishib, shuni yechimiga hadislar, oyatlar, salafni fahmi bilan masalani yechishar ekanda eng sahih fatvo mana shu deb kelishishar ekan shogirdlar. Keyin ustoz kelsa so'raymiz deyishar ekan. Abu Hanifa Bag'dodga o'sha mu'tazilalar bilan bo'lgan bahs, Abu Hanifani juda yaxshi bilamiz. U kishi ahli kalom bo'lganlar, dastlab 27-28 yoshgacha fiqhga murojaat qilmaganlar. Fiqhga mutaxassislik qilmaganlar. Faqat ahli kalom, kalom ahli bilan bahsda munozarada bo'lganlar. Bu tarixiy fakt. Keyin Abu Hanifa rahimahulloh kelsalar bir so'rashar ekan. Bu masalada qanaqa fatvo aytasiz deganda Abu Hanifa qarab o'zlarining fatvolarini aytar ekanlar. Mana bu desa shogirdlar bizni nazdimizda mana bu chiqyapti deyishar ekan fatvoga. O'sha manoqibdan fatvoni nomini aytilmagan, faqat shu tarzda keltirgan, ta'riz yo'li bilan keltirgan. Mana bu chiqyapti. Dalililar desalar, dalil mana bu hadis, mana bu oyat deyishar ekan. Esa Abu Hanifa aytayotganlarki, u hadisni mana bu illati bor, mana bu oyatni zohirida mana bu ma'nosi bor. Men aytgan fatvoni mana bu illati bor, mana bu hadisi bor, mana bu oyati bor. Bu kuchli derkanlar. Bular endi qoil bo'ldi. Ha, to'g'ri, sizniki to'g'ri ekan desa, yo' derkanlarki. Asoslarniki kuchli derkanlar. Nimaga deysa, chunki bu haqida boshqa bir hadis bor deb, ular bilmagan hadis keltirar ekanlar. Ular bilmagan hadisni oyatni keltirib, unga ko'ra sizlarniki kuchli derkanlar. Shogirdlar yana turib, to'g'ri deb unga ham qoil bo'lishar ekan. Desa, u kishi aytar ekan, lekin yo' derkanlar. Asli meniki kuchli deb, yana boshqa bitta hadis keltirar ekanlar. Boshqa birinchi keltirgan rivoyat emas. Bunga ham bo'yin egishganda aytar ekanlarki, ikkalamizniki ham noto'g'ri derkanlar. Asli uchinchi gap bor deb, uchinchi gap aytar ekanlar.
va unga shunaqa hadislarni keltirarkanlar, shunaqa oyatlarni, haligi ikkalasi zaif bo'lib qolar ekan, uni oldida. Yana shogirdlar qoyil qolsa, oxir aytarkanlarki, lekin asl kuchli gap meni birinchi fatvoyim derkanlar. Nimaga desa, yana bitta boshqa bir hadisni keltirib isbotlar ekanlar. Abu Hanifaning ilmda dengiz ekanlari hadis borasida haqiqiy mujtahidlikka loyiq inson ekanlari tarixda isbotini topib bo'lgan. Hujum qilingan odamlar, ba'zi odamlar chiqib gapirgan, u kishiga nisbatan ta'na qilganlar bo'lgan, lekin isbot nima bo'lgan oxiri? Oxiri isbot shu bo'lganki, Abu Hanifa haqlarida kim noto'g'ri gap gapirsa yo johil yoki munofiq deyishgan. Hasadgo'y. Hasadidan gapirgan. Demak, o'sha matnda bizni bundan ko'ra Bag'dodga nimaga borishlari masalasi muhim. Nimaga borardilar? Nimaga? Chunki raddiyaga borardilar. Raddiyasiz bo'lmaydi. Alloh taolo muhofizlarni, ya'ni o'zining dinini hafizlarini chiqaradi. Xohlaysizmi, yo'qmi? Biz unga harakat qilamizmi, yo'qmi? Haligi afzaliyat ma'nosida o'sha davrlarda Abu Hanifalar, ularning ustozlari, sahobalarning shogirdlari, to Imom Maturidiy Ash'ariylargacha shunaqangi yakka tartibdagi bahslar, majlisiy bahslar, umumiy suhbatlar bo'lavergan, lekin kitoblarga tushgan emas. Odamlarni tilida yurgan, aylanib yurgan. Keyin nima bo'ldi? Bu masala jiddiylashib ketdi. Bahs roddul fe'lni talab qiladi. Ya'ni bir odam bilan bahs qilsangiz, u ham o'rganadi endi. Endi u yana sizga qaytarib raddiya qilmoqchi bo'lib dalil izlaydi. Keyin Mu'tazila jamoasini yaxshi o'qisangiz, o'rgansangiz, shu narsaga xulosaga kelarkansizki, Mu'tazila bahsga ishqivoz jamoa bo'lgan. Bugungi Mu'tazilalarga o'xshagan bo'lmagan ular. Ularda samimiyat, avvalam aytdik. Ularda ilm, ulardagi haqni izlashga bo'lgan jiddiy jahd o'ta kuchli bo'lgan. Mu'tazilalarni islom tarixida ahli sunnadan ko'ra boshqa toifalarga raddiyalari samarali. Masalan, ateistlar. Ateistlarni o'rniga o'tkazib qo'ya olishgan Mu'tazilalar. Chunki aqliy ma'noga urg'u bergan bahsga har doim talabgor bo'lgan. Har doim. Keyin avval aytdim shekilli, ko'p joyda aytyapmiz buni. Sofistlar. Sofist degan toifa bor, ya'ni sofiy emas, bizni tasavvuf ahllari emas. Sofistika degan tariqat bor. Sofistika degani bu hamma narsa ko'lanka, asli yo'q narsa. Biz hozir ko'rinib turibmiz-ku, bu asli yo'q, tagi yo'q. Biz soyamiz, ko'lankamiz, asli boshqa narsa, biz boshqa narsaning ko'lankasimiz degan maqsadni oldinga suradigan. Ali Jubboiyni bilamiz, Ali Jubboiy Imom Ash'ariyni o'gay otasi. Mu'tazilalarni imomi, juda kuchli odam. Shuni oldiga bir sofistika tariqatini egasi kelib bahs qiladi. Bahs qiladi, mana shu bahs endi. Biz hammamiz asli yo'qmiz, ko'lankamiz, bor deb tasavvur qilyapmiz. Aslida ma'lum bir muddat ko'rinib turibmiz, xolos, yo'qmiz, shu falsafa. Bahsda lekin Ali Jubboiy uni tupikka tiqib tashlaydi. Kuchli odamlar. Ularni kitoblarini, ularni falsafalarini, ular keltirayotgan dalillarni o'zini o'qisangiz, raddiyasini ko'rmasangiz, Alloh asrasin, Mu'tazila bo'lib qolish hech narsa emas. Shunaqa dalillarni shunaqa keltiradi. Masalan, Qur'onni maxluq deydi, oddiy aytib ketmaydi, maxluq deb ketavermaydi. Orqasidan dalil keltiradi. Dalilda ja'ala fe'li xaloqa fe'lini ma'nosini beradi. Alloh taolo Qur'onni qildi, ja'ala degan kalima kelgan. Qildi degani, yaratdi degani, ma, demak Qur'on maxluq deydi. Qanaqa javob berasiz? Javob bera olmaydi, bilmasa. Ali Jubboiy sofistni mazasini qochirib qo'yadi. Endi bahs shunaqa narsa ekan. Bahsda ilmga samimiyat bo'lsa, umrini shunga bag'ishlagan bo'lsa, odam qochib qoladi haqiqatda. Tarixda Hazrati Imom Muslim bir hadisni bahsida san'atda adashib qoladilar, ya'ni bahsda yoki bir hadisni jumlasida biroz noto'g'ri ketib qoladilar-da maydonda
bahs noto'g'riligini bilgandan keyin qizarib biroz muljam bo'ladilar, uyga ketadilar. Uyga ketib, hujralarini berkitib olib, ayollarga meni bezovta qilma, yeydigan biron narsang bormi deydilar. Bitta savatda xurmoni qo'yib qo'yib, ertalabgacha hadisni sanadini qidiradilar. Shu tarix bilamiz-a? Sanatni qidiradilar. Kitob o'qiyotganda xurmoni yeb qo'yadilar. Bir savat xurmoni. Ertalab mazalar bo'lmay dunyodan o'tadilar. Bu Sebavay. Ha? Sebavay. Sebavay ham bitta mavzuda Kisoiy bilan bahsda yutqizib qo'yganligi uchun bir oyga bormasdan dunyodan o'tadi. Ya'ni oddiy narsa emas bu. Jang. Qurolli jangdan yomon bu. Ha, Sebavay o'sha yo Harun ar-Rashidni oldida tarixda ikki xil rivoyati bor. Yo Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashidlar ham ilmiy odamlar, ya'ni ilmga qiziqqan odamlar, bahs uchun odamlarni to'plab olib bahs qildirgan odamlar. Sebavay Kufani nimasi? Imomi Nahvuda. Bu Kisoiy Basrani imomi Nahvuda. Shular o'rtasida mubtado xabar bilan nasb raf o'rtasidagi bahsda Kisoiy yengib qo'yadi Sebavayni. Boshqa bir anaqada Barmakiy degan vaziri bo'lgan. Harun ar-Rashidda Barmakiy. Barmakiyni oldida bahs bo'lgan. Yengilib qolib ketgan, ikki oyga bo'lmasdan dunyodan o'tgan. Ichiga olgan uchunda ilmga bo'lgan harakat. Mana shunaqa. O'sha Ali Jubboiy bilan bo'lgan bahsda sofist yutqizib qo'yadi. Keyin dovdirab ko'chaga chiqsa, ko'chada tuyasi yo'q. Tuyani o'g'irlab ketishdi. Qaytib kiradi. Endi Ali Jubboiy o'zini imomlari, ya'ni kuchli odam. Meni tuyam bor edi, o'g'irlab ketishdi. Shogirdlarga ayting, top berilsin desa, Ali Jubboiy qarab, u tuyang asli yo'q edi-ku degan. Ko'lanka. Ha, ko'lanka edi-ku degan. Ya'ni mana shunaqa bahsga ishqvoz va bahs uchun shunga o'xshagan tarix ming yillar mobaynida kitoblar orqali, odamlarning tili orqali bizga yetib kelayotgan bahslarni uyushtirgan odamlar. Ana shu bahslar ichida endi mavzu chalkashib ketdi. Hamma xohlagan ma'nosini ayta boshladi. Endi ehtiyoj tug'ildi. Ehtiyoj nimaga tug'ildi? Kitob qilib yozish kerak. Mazhablar ham xuddi shunaqa shakllangan. Mazhab juda ko'payib ketdi dastlab. Lekin kitob qilib yozilgani shogirdlarni bir madrasa manhaj sifatida shakllangani mazhab sifatida qoldi. Nimaga to'rtta mazhabda qoldik biz? To'rtta mazhab islom ummatining barcha masalalariga yetarli javobni bera oladigan madrasaga aylandi. Shuning uchun illa yasir deydi. Oz masalalarda bo'lishi mumkin, lekin asl usul to'rtta mazhabda shakllandi. Aqida ham shu bo'ldi. Hazrati Imom Ash'ari kitob yozdilar 40 yildan keyin Ali Jubboiydan, Ali Jubboiyga savol berganlar. 3 ta savol. 3 ta masalaning savolini berganlar. O'zi o'ylanaverib, fikrlayverib kelgan u kishi hamda. Savolga javobda Ali Jubboiyni xuddi haligi avvalgiga o'xshagan labbay. Ha. Otasiki u haligi o'gay otasi. Onasi dunyodan o'tgandan keyin unga tekkan bo'ladi. Uni qo'lida tarbiya topgan, lekin ilmiy bahslar har kuni bo'ladi. Ertalab bomdodda o'qigandan keyin majlis dasturxon ochiladi, do'kon boshlanadi bahs. Kim bo'lsa keladi, dahriylar bor uning ichida. Xudoni yo'q deydiganlar shu davrda. Mujassimalar bor, mu'tazilalarni asosiy ajrab chiqishligiga sabab mujassimalar. Mujassima xashaviylar. Ha, xashaviy deydi qadimda. Mujassima ham bir nomi. Qarmatiylar deydi. Qarmati degan odamni tariqati u. Odamga Alloh subhanahu va taoloni odamga o'xshatish, jism nisbat berish. Ana shu bahslarda Imom Ash'ari avval Mu'tazila bo'lganlar, Mu'tazilani tarbiyasini olganlar. Fikrlab yuraverib, yuraverib bahslarni ichida u kishi oxir qarorga kelganlarki, yo'q, Mu'tazilalar xato. Mujassimalarga nisbatan berayotgan javobida jon bordir. Lekin asli ahli sunna emas bular. Ya'ni ahli sunna val jamoa degan hali mazhab shakllanmagan, hamma o'zicha oyatdan hadisdan olib yuribdi. Keyin nima bo'ldi?
o'ylab yurganlar, yurganlar. Hatto Imom Ash'ariyni manoqiblarida Ramazon Sharif kirdi, ichlarida g'alayon bo'lib turibdi. Xato bularni ishi, Mu'tazilalarniki ham xato, to'g'risi mana bu deb xayollarda yuribdi. Ayta olmayaptilar. Ramazonni boshida tush ko'radilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam tushlariga kirib, ichingdagini chiq ayt deydilar. Keyin xijolat bo'ladi, tortadi, yana aytmoqchi bo'ladi, yana yuraveradi. Keyin Ramazonni oxirrog'ida yana tush ko'radi. Yana tush ko'radi-da, tush ko'rib, ana ichingdagi narsani ayt deydilar payg'ambarga. Nimaga bekityapsan? Chiq, gapir deydilar. Shunda o'sha haligi 3ta misolni savolini beradi. Ali Jubboiyga kirib, Ash'ari aytadilarki, savol bor menda deydilar. Nima savol? 3ta odami misoli. Bittasi go'dak, balog'atga yetmagan, halok bo'lgan. Ikkinchisi balog'atga yetdi, musulmon holda halok bo'ldi. Uchinchisi balog'atga yetdi, kofir holda halok bo'ldi. Bu 3chala odamning ahvoli nima bo'ladi? Deganda Ali Jubboy aytadiki, go'dak bilan mu'min holda vafot etgan jannatda deydi. Kofir ana kofir holda o'lgan jahannamda deydi. Nimaga deydi? Endi ani mu'min holda o'lgan bilan go'dakning darajasi bir xil bo'ladimi desa, yo'q deydi. Nimaga? Chunki go'dakda ibodat yo'q. U jannatga kiradi, darajat bo'lmaydi unda. Keyin Ash'ari aytadilarki, unda go'dak ta'na qilmaydimi Alloh taologa? Nimaga meni yoshim balog'atga yetkazmasdan olding? Bunaqa katta darajat bor ekan, yoshimni katta qilib shu darajatga erishtirib jonimni olsang bo'lmasmidi deb ta'na qilmaydimi deganda, yo'q deydi Ali Jubboy. Nimaga? Chunki Alloh taolo uni biladi. Katta bo'lgan paytda balki kofir bo'lib ketardi. Shuning uchun uni vohliqroq dunyodan oldi, jonini oldi. Jannatga kirishni unga yaxshilikni xohlagani uchun. Ya'ni Mu'tazilalarda qanaqa aqida bor? Yaxshilik Allohdan, yomonlik bandani o'zidan degan fikr bor. Banda katta bo'lsa, undan yomonlik sodir bo'lishligini bildi, u yomonlik qilib jahannamga ketib qolishligini bilgani uchun jonini vaqtliroq oldi deydi. Deganda Ash'ari aytadilarki, ana u kofir shunaqa ta'na qilsa nima bo'ladi deydi. Nimaga meni jonimni yoshligimda olmagansan, jahannamga solish uchun katta qilib olding meni desa bo'lmaydimi deganda, uxlaydi Ali Jubboy. To'xtaydi. Mana shu gap Imom Ash'ariyni mu'tazilalikdan e'tizol qilganlarga dalil. Ya'ni mu'tazilalikdan ham mu'tazila bo'lganlar, ya'ni chiqqanlar. Ikkinchisi lug'at ma'nosida chiqqanlar va baralla gapirishni boshlaganlar. O'zlarini matnlarini qo'yganlar. Al-Ibanani yozganlar. Undan keyin o'sha kitoblarni yozganlar, ularga raddiyalarni. Va bu kitoblar barakot topdi. Imom Ash'ariyni kitoblarini tarix mobaynida butun ummat qabul qiladigan saviyaga keltirgan, ya'ni tahlil qilgan, yetkazgan odam Imom Baqilloniy. Boshqalari ham bor-da, Imom Baqilloniy mashhurlar, Ash'ariylarning eng kuchli shaxsiyatlaridan. 200 ga yaqin kitoblari bor. Hammasi raddiya. Keyin bu yoqda o'sha davr Imom Ash'ariy bilan Imom Maturidiyning zamonlari bitta. Bitta zamon. Bir-birlarini ko'rishmagan, bir-birlari haqida eshitishmagan ham. Imom Maturidiy rahimahulloh Samarqanddan chiqmaganlar ham tashqariga. Lekin o'zlariga yetib kelgan o'sha Mu'tazilalarning fikrlariga o'zlariga yetib kelgan asos bilan raddiya berganlar. Deyarli barcha masalalarda 6ta 60ta deydi ulamolar. Lafziy ixtilofdan tashqari deyarli barcha masalada Imom Ash'ariy bilan ham fikr bo'lganlar. Bir xil. Hatto Hasan Husan deyishadi bularni-da. Jumlalar bir xil yozilganlari ham bor. Nimaga? Manba bir xil bo'lganligi uchun. Imom Maturidiyning asarlarini kim tahlil qildi? Kim anaqa qildi? Ya'ni kuchaytirdi? Abul Mu'in Nasafiy rahimahulloh. Demak, endi Bag'dodda, Kufada o'sha narsa qaynagan, juda qaynagan. Chunki xilofat Mu'tazila bo'lgan. Xilofat Mu'tazila
Halifalar mutazile. Ular o'zlarini imomlarini har bitta viloyatga jo'natgan. Ya'ni o'sha fikrni tarqatishlik uchun. Keyin Abu Hanifa rahimahullohni shajaralaridan, ilmiy shajaralaridan o'qigan odamlarni Bag'dodda qop ketganlari xilofatni ta'sirida mutazila bo'lib ketgan. O'zi Abu Yusufning shogirdlari. Lekin Bag'doddagi xilofat ta'sirida hadisni zo'r beradi, usulni zo'r beradi, faqat fikriy ma'noda aqidada mutazila. Lekin Bag'dodga bormasdan Mavaro'un Nahrga kelganlar bor. Ha? O'sha Nasafiylar bor, Samarqandiylar bor, o'sha butga kelgan mutazilalardan tashqari Abu Hanifaning shogirdlari bor. Mavaro'un Nahrga kelgan. Ular barchasi Maturidiylik bilan qutqarib qolgan ummatni. Chunki xilofatni bosimi ta'sir darajasi baland emas. Undan tashqari Imom Maturidiy bor bu yerda. Imom Maturidiyning asarlari bahslar maydonda o'zini g'alabasini ko'rsatgan. O'sha paytdan boshlangan keyin nima deyilgan? Mutazilalar bilan ahli sunna val jamoaning bahsi deyilgan. Mujassimalar bilan ahli sunnaning o'rtasidagi bahs. Qayerda ahli sunna val jamoa deyilsa, Imom Maturidiy yoki Imom Ash'ariy tushunilgan. Umumiy xulosalar bu. Bular endi bilgan narsalarimiz. Lekin o'sha asli sobit bo'lgan ilmni o'rganishimiz bizga bu raddiyada asosiy qurol bo'ladi. Boshqa iloj yo'q. Endi bugun ba'zi masalalarni balki tahlilini qilarmiz. Hozirgi maydonda bo'lib turgan 50 dan oshmaydi. Ixtilof qo'zg'alayotgan masalalar 50 tadan oshmaydi. O'rganib qo'yish qiyin emas. Asl haqiqatni o'rganib qo'ysak, uni o'zimiz qidirib topishimiz ham qiyin emas. Nimaga? Bizni o'sha Maturidiy tushunchadagi ulamolarimiz maydonga hammasini sochib qo'yishgan. Faqat terib o'rganish kifoya. Yana raddiyada bir narsaga e'tibor berish kerak. Hashaviy, Qarmati, bugun salafiy deyapmiz yoki mutazili odamlar avvalam aytdim suhbatda. Keltirayotgan dalillariga xotirjam bo'ling, o'zlari to'g'ri tushungan bo'lmaydi. To'g'ri tushungan bo'lgandaydi, noto'g'ri xulosa chiqara olmasdi. To'g'ri tushungan odam noto'g'ri xulosa chiqara olmaydi. Ahli bid'atning 100% matnni noto'g'ri tushunganligi uchun ahli bid'at bo'lgan bo'ladi. Mana bu bizni yutug'imiz, birinchi yutuq. Ahli bid'atligi sababi shu, matnni to'g'ri tushunmasligi. Yoki, yana shuni yaxshi tekshiringlarki, falon hadis, falon bet, falon raqam deganda o'shani tekshiring. Bu ham bitta anaqa bahsda yutug'imiz. Juda ko'pchiligi falon bet, falon raqam deganda yolg'on gapirayotgan bo'ladi. Odamlarni aldash uchun qilayotgan ish bo'ladi. O'zi bilmasligi mumkin uni. Sizni qasddan aldamayotgan bo'lishi mumkin. Lekin tekshirib qo'ying, ko'ring, o'sha ilmiy asosga suyangan bo'lmaydi. Juda ko'pi. Bu aytilgan masalani hech kim o'sha deb varog'i bilan tekshirmaydi, bu zo'r o'qigan ekan degan fikr. O'shaning uchun tekshiradigan qobiliyat ham yo'q odamlarda. Masalan, Yusuf Davron aytayapti, 21-betda shunaqa gap gapirgan deyapti. O'sha kitobni olsangiz, misol uchun, o'sha 21-betda u narsa bo'lishi mumkin emas. 21-da muqaddima tugamagan bo'ladi hali. Hali tugamagan bo'ladi. Men uni tekshirib ko'rdim uni. O'sha bahs mobaynida bizga masalan Muraysi deb o'qiganimizni or chaynashtirasa. Marisi deb Marisi noto'g'ri o'qidi deb. Lekin o'zi 21-bet dedi. Falon joyda undoq degan dedi. Masalan dedi, mana bu joyda mana ad-dalailul lafziyya lafziy dalillar, lafziy dalillar e'tiqod masalalariga hujjat sifatida olinmaydi degan matnni o'qiyapti. Misol uchun Omidiyni matni o'qiyapti. Falon kitob deyapti. O'sha kitobni hamma variantini olib o'rganib ko'rsak, u gap o'sha betda yo'q. Lekin u gap bor. O'sha betda yo'q, aytayotgan betda yo'q. 100 bet nariyoqda bor. O ichkariroqda bor. Faqat u joyda yana nima bor? U matnni shunday qilib keskanki,
uni yuqorisida ikkita paragraf bor. Agar ikkita paragrafni o'qisangiz, bu aytgan, bu xulosa qilib ma'no aytayotgan narsaga mutlaqo teskari gap. Mutlaqo teskari. Hattoki Imom Roziy bir matnga tanqid nazari bilan qarayapti. Men shuni ham ko'rdim. Imom Roziy bir matnga tanqid nazari bilan qarayapti. Falsafachilarda, ahli kalomlarda oldingi Yunon faylasuflarida mana shu gap bor. Mana shu gap bor. Birorta matn ishonchli emas degan gap bor. Bunga 10 ta dalil keltirilgan deb matnni tanqid qilyapti Roziy. Lekin tanqidni yuqoridagi 4 ta paragrafda aytayapti. Oxiru xulosa qilganda o'sha matnni o'qib, demak, mana shuga ko'ra, mana shu tepadagi gaplarga ko'ra bu lafziy matnlar aqidaga dalil bo'lmaydi degan xulosa yasayapti. Bu xulosa ahli kalomlarning xulosasi, Roziy emas. Ya'ni adashgan toifalarning xulosasi. Bu xulosani keltiryapti-da, keyin davomida o'zini haqiqiy tushunchasini aytayapti. Ashu joydagi narsani kesib, mana ko'rdinglar, Roziylar adashgan deyshibdi. Bunga ham ahamiyat berishimiz kerak. Buni ham belgilab qo'yadigan narsa, ya'ni tekshirishimiz kerak. Ular gapirgan gapni har bittasiga ha shunaqa ekan deb ketavermaslik kerak. Omi xalq, oddiy odamlarni chalg'itish uchun ular o'shunaqangi to'g'ridan to'g'ri ta'sir qilishi mumkin bo'lgan jumlani o'zidan foydalanyapti. Bu ham ularning nozik jihatlari. Buni tahlil qilish uchun nima kerak yana? Ilm kerak. Ilmni o'sha aytgan jumlasini atrofida tahlil qilishimiz kerak. Hali aytdim. 50 dan oshmaydi masala. Bugun bir masalani ko'rib chiqaylik. Masalan, qaysi masalani ko'rib chiqsak bo'ladi? Bahslar ichida. Masalan, aynalloh. Aynalloh masalasi. Aynalloh masalasi. Ular aynalloh masalasiga aynalloh masalasiga. Yo, shart emas. Aynalloh masalasiga. Ya turaversin. Mayli, yozadigan bo'lsang, aytaman keyin. E'tibor bersak, Mulk surasidagi Amintum man fis samani dalil qilyapti. To'g'rimi? Keyin Imom Muslim hadisidagi joriya hadisini dalil qilyapti. Keyin qo'limizni osmonga ko'taramiz-ku, demak Alloh osmonda deyapti. To'g'rimi? Dalillar shular. Hozirgi qoida bo'yicha tekshirib ko'rishimiz kerak o'zi. Amintum man fis samani. O'tta Alloh kalimasi yo'q, to'g'rimi? Qur'oni Karimning oyatida amintum man fis samada ham amintum man fis samada ham man kalimasi bor. Zot ma'nosi bor. Man lug'atda umumni bildiradi. Umumni bildiradi, undagi zot ma'nosi bor. Kimligi haqida ochiq oydin oyatda dalil yo'q. Endi keyin nima qiladi bular? Amintum man fis samada Imom Ibn Jarir at-Tabariyni tafsirlariga bayonul Qur'onga murojaat qilamiz deydi. Ochsangiz, o'tda va huvalloh kelgan. Bo'ldi shu. Demak, tashqarida turgan odam bu masalalar bo'yicha shuni o'ziga qanoat hosil qilib ketishligi uchun tayyorlangan formula bu. Lekin noto'g'ri formula. Formula noto'g'ri. Endi biz nima bularga nima deyishimiz kerak? Mana shu dalilni keltiryapti. Haligi Mu'tazilalarni yuqorida aytdimmi sizga? Mu'tazilalarni dalilini o'zini eshitsangiz, ularga aytilgan javobga quloq solmasangiz, gaplarida jon borga o'xshaydi. Qodir ham jon borga o'xshayapti. Oyatdan keltiryapti, Imom Tabariyni tafsirini aytayapti, Imom Muslimdan hadis keltiryapti. Alloh osmonda ekan degan xulosani omillarga ko'rsatyapti. Yana omillarga aytayaptiki, san deyapti, osmonda qo'lingni ko'tarasan-ku deyapti. Yana uni qanoat hosil qildiryapti. Va johillarning tushunchasi bilan e'tiqod yasayapti bular. Bizni dinimizni e'tiqodi johillar aqidasiga suyanmagan, johillarning falsafasiga suyanmagan. Biz o'sha amintum man fis sama yoki aynalloh fis samo kalimalarini Qur'oni Karimda hamma joyidan ko'rishimiz kerak. To'g'rimi? To'g'ri.
aynallohga tegishli hadisni hamma matnini o'rganib chiqishimiz kerak. Hamma matnini keyin xulosa qilishimiz kerak. Xulosani o'rtaga tashlagan paytingizda ahli sunna val jamoaning bu boradagi bahslarini o'rganib o'rtaga tashlagan paytingizda hatto ateist ham, mujassima ham, mutazila ham, xashaviy ham ahli sunnaning keltirgan dalillari oldida gapirolmay qoladi. Lekin hozirgi mujassimalar, xashaviylar aytgan dalilni qarshisida nasroniylar ham gap gapirishi mumkin. Sizlar aytgandek biz ham Allohni osmonda deymiz deydi ular. Yahudiylar ham aytishi mumkin. Ha, sizlar bilan biz ham fikrimiz deydi. Dahriylar aytishi mumkin, ateistlar, sizlarni allohilar osmondami deb rasmlarni chizib masxara qilyapti. Qanaqa qilib javob beradi unga? Aqliy mantiqda xashaviylarni Alloh osmonda degan jumlasi to'la to'kis hammaga javob bera olmaydi. Endi o'rganamiz. Men esimda qolgan bo'yicha aytaman, inshaalloh robbil alamin, Alloh taolo adashtirmasin. Keyin borganda bir kitoblarni ochib, yana anaqa qilib qo'yamiz. O'zimiz uchun mustahkamlab qo'yamiz. Imom Tabariy ha amintum man fis samada va huvalloh degan. Lekin o'sha yerda vav kalimasini qo'shgan. Nimaga qo'shgan vavni? Agar amintum man fis sama ay Alloh desa, aynan o'sha mandan murod Alloh degan ma'no kelib chiqadi. Va huvalloh bo'lsa nima bo'ladi? Keyingi jumlaga tegishli bo'ladi Alloh kalimasi. Va huvallohu ay yakhsifa bikumul ard. Alloh sizlarni yerga yuttiradigan zot. Lekin Alloh o'zi yuttiradimi yoki osmondan farishtalarni jo'natadimi? Bu ma'noni ko'taradi ya'ni. Endi Imom Qurtubiyda o'sha manfis samadan murod kim? Farishtalar. Ba'zilar Jibril degan. Jabroil alayhissalom. Osmondan osmonga tegishli boshqa hadislarni ham keltiradi. Masalan, Zaynab binti Jahsh onamizni hadislari bor. Aytadilarki, sizlarni yerda nikohinglar bo'ldi. Meni osmondagi zot nikoh qildi, nikohladi, osmonda nikohladi degan ma'nodagi hadis. Buni ham keltirishadi. Bu hadisga boshqa turukida Imom Tabariy keltirgan buni ham arshdagi zot deb keltirgan va Qur'onni osmondan nozil qilgan zot degan ma'nosini tashjil tahrir qilgan ulamolar. Osmondagi zotdan murod osmonda jism sifatida osmonni ustida turgan zot degan ma'nosi yo'q. Endi Imom Tabariy haqida gap ketyapti. Amintum man fis sama osmondagi zot deganda aynan va huvalloh desa Imom Tabariyni mufassirlar ichida salafga eng yaqin tafsir, to'g'rimi? Qayerda aynallohga aloqador jumla kelsa, Alloh osmonda deyishi kerak. Agar amintum man fis samadan ko'zlangan murod osmonda degan bo'lsa. Qaytaraman. Imom Tabariy bir joyda Alloh osmondagi zot degan bo'lsa, aynan Alloh qayerda degan savolga tafsirni hammasida qayerda kelsa ham osmonda deyish kerak edi. To'g'rimi? Bir xil deyish kerak edi. Bir xil demasa, tarix mobaynida Ibn Jarir ut-Tabariyning aytgan tafsirlari tanqidga uchrardi. Tanqidga uchragani yo'q, uchraganlar o'zlari ketdi. Imom Tabariyning tafsirlari turibdi. Endi yozinglar shuni, o'zinglar uyga borganda ko'rasizlar. Men hozir yoddan aytaman buni. Baqara surasidagi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun oyati. Va iza sa'alaka ibadi. Mana shu oyat tafsirini ko'ring. Yo ikkita yo uchta tafsir keltirgan kishi. Qiyla deb keltirgan. Bundan murod mana bu, bundan murod mana bu deb. Tabariyda. Imom Tabariyda. Tafsirut Tabariyda.
Ва иза саалака ибади. Аллоҳ таоло айтияпти: "Сиздан бандаларим мени сўраса". Нима деб сўраса? Айналлоҳ деб сўраса. Ўша тафсирни кўринг. Менда ҳам шуни кўрдим. Чунки жавобга вайфай индирек, Аллоҳ деган ҳақиқатда таллар эди. Мулк сўрасини айтияпсиз. Ҳа, мулкда шунақа деган. Мулкда. Энди сиз анақа олчингда? Mana shu oyatni Baqaradagi. Va iza saalaka ibadi anni fa inni qarib. O'sha joyda qil deganlar. Ba'zi odamlar kelib, Alloh qayerda deb so'ragan. Alloh qayerda deb so'ragan. So'raganda Alloh taolo nima dedi? O'sha joyda nima deyish kerak edi? Fissamo deyish kerak edi agar Imom Tabariy fissamoga urg'u bergani haqiqiy, lafziy, lug'aviy, harfiy ma'noga urg'u bo'lsa. Unaqa emas. Aynallohga nima dedi Alloh taolo? Fa inni qorib dedi. Men yaqinman dedi. Allohning yaqinligi masofa bilanmi? Yo'q. Allohning yaqinligi ibodat bilan. Taqarrub, Allohga qurbat hosil qilish ibodat bilan bo'ladi. Fa inni qorib ujibu da'vata da'i idza da'an. Duo qilsa Alloh taolo ijobat qilaveradi. Qayerda duo qilishligini farqi yo'q. Qayerdan duo? Podvaldan duo qilasizmi? Osmonga chiqib duo qilasizmi? Alloh duoni ijobat qilaveradi. Birinchisi shu, yana bitta ma'nosi bor. Biz Allohga qanday duo qilaylik? Jahri duo qilaylikmi, maxfi duo qilaylikmi, sekin duo qilaylikmi, baqirib duo qilaylikmi degan Rob haqidagi savolga qanday duo qilsanglar ham Alloh taolo eshitaveradi. Ujibu da'vata da'i idza da'an. Duo qilsa bo'ldi, eshitaveradi Alloh taolo. Ana demak, nima bo'ldi? Jumlaning bir qismini kesib olib, odamlarni aldashayotgan ekan. Men salafiyman deb, ya'ni biz salafga ergashyapmiz deganlar aldovga ergashayotgan ekanlar. Men ularning nafsoniyatlariga tegmayman. Har doim ilmiy ma'noda gapiryapman. Dinni hurmati har qanday odamdan ustun turish kerak bizga. Dindagi aqidadagi masalada yolg'on gapirishyapti. Imom Tabariyni o'zlari, mana Tabariy shunaqa degan ekan deb qochmang. Tabariyni o'rganing. Aqidatu Tabariy bor. Tabariyni aqidalari to'g'risida alohida kitoblar bor. U kishi hech joyda Alloh taolo osmonda demadi, bugungi odamlar aytgan harfiy ma'noda. Degani yo'q. Osmonda degani yo'q u kishi. O'sha va iza saalaka ibadini tafsirida aynalloh kalimasiga Alloh taolo inni qorib dedi. Mana bu dalil keltirdi. Demak, Imom Tabariydan bular qutulib chiqib keta olmaydi. Imom Tabariy bularni aqidasida emas. Bular hali aytganimizdek yolg'on gapirishyapti. Jumlaning bir qismini kesib olib, xalqni aldashyapti. Maqsad nima? Siz bilan bizni ichimizdagi yurgan odamlarni ixtilofga solish. Keyin Muslim hadisi. Imom Muslimning hadisi qaysi bobda kelgan? Kim biladi? Joriya bilan. Joriya hadisi. Joriya. Boblari. Al-kalam fi solati kelgan. Namozda gapirish bobida kelgan. Namozning ichida gapirish bobini. Aqida bobida keltirmagan u kishi. Birinchi. Ular aqidaga dalil keltiryapti. Alloh qayerda desa osmonda deymiz deb aqidaga dalil keltiryapti. To'g'rimi? Aqidaga dalil keltirgan hadisi aqida bobida kelish kerak edi. Aqida bobida kelyotgani yo'q. Qaysi bobda kelyapti? Namozda gapirish bobida. Namozda nimaga bunaqa kelgan? Hadisni boshi bor. Bular aynalloh fissamoni olyapti xolos bo'ldi. Hadisni boshi bor, umuman aynalloh fissamoga urg'u berilmagan. Hadisda boshqa narsaga urg'u berilgan. Kim edi sahoba? Muoviya ibn Hakam as-Sulami radhiyallohu anhu. Shu kishining hadisi bu. Muoviya ibn Hakam as-Sulami. Barcha hadis shu kishi haqlarida. Hadisning qahramoni shu kishi. O'zlari rivoyat qilyaptilar. Va buni Shaddod ibn Aus radhiyallohu anhu ham rivoyat qilganlar, rojlum minal ansor deb rivoyat qilganlar. Ansorlardan bir sahoba deganlar, o'sha o'shanda ham Muoviya ibn Hakam as-Sulamiyni aytgan.
aytganlar. Oysha onamizdan rivoyat bor, u kishi ham rojulun midan ansor deganlar. U ham shu kishi. Abu Hurayradan rivoyat bor, bu kishi ham rojulun deb rivoyat qilganlar. Hammasini yig'ishtirsangiz, bitta odamning hadisi. Va bu hadis 5 xil tariqada kelgan. Faqat Imom Muslim keltirgangina emas buni. Hadisning boshi bor. Hadisning boshi Xo'p. Muoviya ibn Hakam radhiyallohu anhu kelsalar namozda hamma o'tiribdi. Bir kishi bir kishi aksi urvordi. Aksi urvordi-da alhamdulillah dedi, bu kishi namozda turib yarhamukallohu va yashfik dedilar. Namozda. Sahobalar ba'zilari qarab mundoq qilishdi Muoviyaga. Keyin qarab nimaga menga ko'zingni o'ynatyapsan dedilar. Namozda turibdilar. Namozda turib shu gaplar bo'ldi. Demak, namozni boshlanishi ko'p narsalar hali isloq bo'lmagan. Shuning uchun din masalalarida namozda ham dastlabki rivoyatlar bor. Sollu kama ra'aytumuni usolli. Meni ko'rganimdek qanday o'qigan bo'lsam shunday o'qinglar degan hadisni olib, o'zi ko'rganini rivoyat qilgan sahobalar bor. Keyinchalik boshqa narsa bo'lgan. Qaysidir sahoba Yamanga ketdilar. Yamanga ketib qaytib kelganlarida payg'ambarimiz namoz o'qiyotgan ekanlar. Kelib salom berdi. Payg'ambarimiz aliga olmadilar. U kishi aytdilarki, oldin salom bersam aliga olardingiz, hozir aliga olmadingiz deganda namozda aliga olinmaydi dedilar. O'sha Muoviya ibn Hakam as-Sulamiyning hadislaridagi hodisada ham g'alavor bo'lib ketdi. Sahobalar namozi ichida bahslashyapti. Keyin namoz tugagandan keyin payg'ambar alayhi salatu vasallam Muoviya ibn Hakamga aytdilarki, bu namoz dedilar, unda zikr, tilovat, Qur'on, tasbih, tahlil, takbir bo'ladi. Unda odamning gapidan hech narsa yo'q dedilar. Mavzu shu. Mavzuga asos bo'lgan joyi shu. Imom Muslim shuni uchun keltirdilar, bobga shuni uchun qo'ydilar. Ey aynallohga urg'u berayotgan birodarlarimiz. Buni aytishingiz kerak ularga, biz aytishimiz kerak. Qayoqqa ketyapsiz? Mavzuni nimaga chalg'ityapsiz? Mavzu shu o'zi. Keyin nima bo'ldi? Muoviya aytganlarki, umrimda deganlar, umrimda. Ta'lim beradigan ustozlar ichida payg'ambar alayhi assalomga o'xshaganini ko'rmaganman degan. Ya'ni sahobalar ozgina qoldi urushlariga. Namozda shunaqa qilasanmi deb baqir chaqir bo'lib ketdi. Ko'zlarini maraqa qilishgan. Bularni ichida payg'ambarimiz odob, axloq, muloyimlik bilan ta'lim bergan uchun qalbida qolib ketgan shu. Men payg'ambar alayhi salatu vasallamni ta'limlarini singari go'zal ta'lim ko'rmaganman. Gapirib yurganlar. Keyin namozdan keyin endi samimiyat ortada. Ortada haligi distansiya yo'qoldi-da. Payg'ambar alayhi salomga aytdiki, "Ya Allohning rasuli" dedi. Men dedi, jahiliyat paytida bir anaqam bor edi. Nazil qilganman. Yana bir rivoyati bor, onam aytgan degan. Yana bir rivoyati bor, chorimni urib qo'ydim, nazil qilodim, ozod qilishim kerak. Faqat u mu'minmi, mu'min emasmi? U mu'minmi, mu'min emasmi? Shuni bilmayapman degan. Mana shu matn ham bor. Xo'p. Payg'ambar alayhi salom nima dedilar? Olib kel dedilar. Olib kel uni dedilar. Borib olib keldilar, aytdilarki, aynalloh Imom Muslim rivoyatida. Qola aynalloh. Harfiyan aytdilarki, Alloh qayerda dedilar. Qolat fissama. Qolat fissama. Aytdi unda ham. Osmonda dedi. E'atiqa fa innaha mu'mina dedilar. Ozod qilaver, bu mu'min ekan dedilar. Endi qarang-da, qolat kalimalarini lafziy ma'nosi bor, ya'ni ishoraviy ma'nolari bor. Masalan, hozir men Abdulhamidga qarab, ahvolingiz yaxshimi desam, Abdulhamid qarab menga qarab qisa yaxshi degan bo'ladi, to'g'rimi? Men boshqa odamga rivoyat qilayotganimda Abdulhamidga ahvolingiz yaxshimi desam, ha dedi. Deb rivoyat qilaman. To'g'rimi? Lekin u ha demagan u menga. Mundoq qilgan. Mana shuni ha dedi deb rivoyat qilish mumkin. Ishonamiz so'z yo'q gapda. Ha, demak,
bu kişini menge kellesini kımillatkenini men ha dedi deyip rivayet kısam yolg'on bo'lmaydi. Sahih rivayet bo'ladi. Fakat nimani rivayeti? Ma'noni rivayeti bo'ladi. Uni ha degan ishorasini men lafzga ko'chirib rivayet qilgan bo'laman. Bunga dalolatlar İmam Müslim'in hadisini özde turibdi. Nimaga olib kel dedilar? Hammasi o'sha namoz bobida zikr qilgan ekan buni. Nasoniya, Abu Dovud. Hammasi? Chunki mavzu o'sha. Xo'p, u ayol agar jumlani o'zi gapira oladigan bo'lsa, payg'ambarimiz nimaga borib o'zing o'rganavur demadilar, chaqirdilar uni. Demak, u joyda boshqa bir narsa bor. Joriyani Imom Abu Dovudni rivoyatida Abu Mas'udiyni rivoyati bor. Abu Mas'udi aytadiki, joriya soqov bo'lgan. Demak, to'rnishona bo'lgan. Ha, o'tdi u qolatdan murod ishorat. Fissamo. Osmonga ishorat qilsa Alloh osmonda degani bo'lib qolmaydi. Biz qo'limizni osmonga ko'tarib duo qilganimizda Alloh taolo osmonda bo'lib qolmaydi. Buni men aytayotganim yo'q, Imom Navaviy sharhida aytayapti shuni. İmam Müslim'in şarkını açın. Ben aytayapman, yana qaytadan aytayapman, tecrübemden kep çıkıp aytayapman. Yolg'on gapirishadi. Aqidada yolg'on gapirgan odamdan hemen arsani kutaverasiz keyin. Demek o ayolga ham ishoratdan tushuntirilgan da. Ha? Eshitmedi qoldi. Eshitmedi. Bu eshitmagani uchun gapira olmaydi. Odam eshitsa gapira oladi. Birinchi ayb muammo eshitmaslikda. Eshitmagani uchun gapira olmaydi. Yana bitta gap bor. Hamma bir xil e'tibor qiladi. Hazreti Umar radıyallahu anhu'nu aldılarına bir ayol kirib, idde meselesi de bir rivayetine aitti. İdde meselesi de. Hazreti Umar onun yapını eşittiler de, o hatın namı Fatime'ydi benimce. Aittiler ki, ayetteki idde, hakkıdaki ayet ne yaptılar? Ayetteki mananı bir cariye, bir çoru hatınlı yapı bilen terkimeyimizle geldiler. Uyam sahabe, o ayola. Lekin oyatda mutawatir turgan dalilga qarshi bitta xotinni gapi olinmaydi. Endi e'tiqodda Alloh osmonda degan gapga soqov ehtimoli bo'lgan ayolning ishoratan aytgan gapi dalil sifatida olinmaydi. Demak, bugungi kundagi xashaviylarning e'tiqodi joriyani e'tiqodi. Bitta men kimman degan so'ragan ekan. Ha, ikkinchisi men kimman deganlar Alloh Allah'ın Resulüsü dedi. Yok, uşendem işare kıyken. İmam Abu Davud'da dakika kıyken. Siz alakayız var dedi. Allah'ın Resulüsü dedi. Var. Hadi bir kelamız. Şimdi karayında bütte yine başka narsalar var. Hadi ki bana İmam Müslüm'ün hadislerini özünü tahlilde yok. Onlar çökedi öz aslıda. Şimdi onlar çökkenden ki indemeye ketevirmezlik gerek. Ya'ni qanoat hosil qilish kerak, ular cho'kkan joyida tavba qilishligini. Oxiriga olib borish kerak. Hadisni boshqa turuqlarini ko'ring deyish kerak. Boshqa turuqlariga o'tsak, ular tamom bo'ladi. Ular mutlaqo o'zi bitta e'tiqod yasab olib, o'sha e'tiqodni quvvatlash uchun dindan foydalanayotgan odam bo'lib qoladi. Men buni haligi chiroyli gap uchun gapirmayapman. Real voqealik bu. Yolg'onchi odamlar, aqidada yolg'on gapirayotgan odamlar. Endi bu hadisni nafaqat Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Muslimning eng kuchli ishonarli sharhi kimiki? Imom Navaviyniki. Navaviy rahimahulloh shu hadisning sharhida, mana shu hadisning sharhida buni ham yozib qo'yinglar, borganda ko'rasizlar. Aytadilarki, "Xo'p, joriya osmonda dedi. Bu bob dedilar. Bu masala dedilar, osmonga ishora qildi bobi deganlar. Ya'ni masalaning mavzusi shu deganlar. Osmonga ishora nimaga qildi? Biz duoda osmonga ishora qilamiz-ku deganlar Imom Navaviy. Hali yuqorida aytgan gap meni gapim emas, ya'ni Imom Navaviyning gaplari. Biz duoda osmonga qarab ishora qilamiz-ku dedilar. Ha, xuddi shuni singari ishora qildi u dedilar. Bu osmonga ishora qilish nima uchun deganda, duo qiluvchining Ka'basi osmon dedilar. İmam Navaviy. Namaz okuvçunun Kâbesi kıble bugenli singeri. İmam Navaviy kaysa itikattalar? Aş'ariler. Aş'ariler. O kişi Allah'a mekan ispat kime yaptılar akar? O kişi ne yaptılar? He. Bismillah.
osmonga ishora qilish Alloh osmonda uchun emas. Xuddi Ka'baga qarab namoz o'qishligimiz Ka'baga sajda qilyotganimizga o'xshamaganidek. Biz Ka'baga sajda qilmaymiz. Allohning buyrug'i. Osmonga ishora qilish o'sha duo qiluvchilarni osmonga ishora qilishiga o'xshaydi dedilar. Tamam, bu ketdi endi. Bu hadisda yana o'rgansangiz ko'p narsa bor. Joriya hadisi bobi ma'lum bo'ldi. Bunga aloqador emas. Undan olinadigan mavzu namozda gapirmaslik mavzusi, foydalanadigan mavzu shu o'zi. Aynalloh fissamo mavzusi bu hadisdan ko'zlangan marat murod emas. Lekin nima Qur'oni Karim buni haqiqatini qayerda aytdi? Oli Imronda aytdi. Fa ammal ladina fi qulubihim zayg'un fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitna va ibtigha'a ta'wili. Aynan Qur'onda mana shu ma'no turibdi. Hadis sharifda olishimiz kerak bo'lgan, butun ummatga manfaat bo'lgan ma'no qop ketib, ibtigha'al fitna uchun o'sha tashabuhga nima qilishadi? Ergashishadi. Ya'ni shunaqa mezon bor. Masalan, Nuzulur Rob hadisi bor. Nuzulur Rob Allohning nozil bo'lishi. Ha? Kechani 3dan 1ida dunyo osmoniga tushadi. Mana shu hadis. Mana shu yerda to'xtatishadi. E'tibor beringda, mana shu hadisni butun islom ummatiga biz mezon sifatida o'zini o'zi taftish qiladigan, vijdonini oldida javob beradigan hadis bu. Shu hadisni ma'nosini, matnini qo'yish kerakda, nima his qilyapsan deyish kerak. Nimaga urg'u beryapsan? Nima seni xayolingni olib qochyapti deyish kerak. O'shanda javobiga qarab qalbi kasallanganmi, yo'qmi diagnoz qilsa bo'ladi. Yuqoridagi oyat bilan. Chunki hadisning davomida nima deyilgan? Bormi istig'for so'raydigan? Kechiraman. Bormi narsa so'raydigan? Beraman. Bormi u? Beraman. Bormi u degan hadis. Hadisda ko'zlangan maqsad shu o'zi. Shu hadisni ayting. Qaysi narsa senga jozibaroq ko'rinyapti deng? Bu hadisni o'qigandan keyin tahajjudga turib istig'for aytishim kerak desa, u odamni qalbi sof. Chunki u tashobihga ergashmayapti. U aynan Alloh buyurgan payg'ambar alayhi salatu vasallam maqsad qilgan hadisda tahajjudga turish, istig'for aytishga ergashyapti. Lekin mana shu hadisdan nimani tushunding desa, Alloh osmonga tushadimi, tushmaydimi? Qanaqib tushadi, zoti bilan tushadimi, o'zi tushadimi, ilmi tushadimi? Bunga ketsa, demak, uni qalbida nima bor? Kasallik bor. O'zimizga ham shu. O'sha hadisni o'qingda, o'sha hadisni o'qib, o'zingiz vijdonan qarab qaysinga qalb talpinyapti. Shunga qarab muolaja qilish kerak. Agar nuzulur robning kayfiyati sifatlariga ketadigan bo'lsa, u qalb kasallangan. Dalili va ammal ladina fi qulubihim zayg'un fayattabi'una ma tashabaha mutashabih bo'lganga ittibo qilib ergashadi. Fissamoda ham e'tibor bersangiz, yuqorida shuncha ma'no turibdi. Ergashishimiz, olishimiz kerak bo'lgan jumla turibdi. Tashavorib fissamoni aynallohga urg'u berishyapti. Bu qalbdagi kasallik bu. Qalbdagi kasallik. Nima deb aniqlaydi masalan? Yanziluni kayfiyatini biz u joyda tahajjudga turishga urg'u beramiz. Bo'ldi. Jumla hech sahoba so'ramagan qanaqa tushadi deb. Sahobalar eshitgan buni. Arab istilohiga, arab lug'atiga tegishli masala. Hozir mana bitta jumlani aytdim. Abdulhamid boshini qimillatsa, ha dedi deb rivoyat qilishi mumkin. Ikkalasi ham bir xil. Lekin nimaga boshini qimillatgan jumlasini ha deding demagan hech kim? Bu tushunarli. Mavzu nima? Ahvoling qalay degan gapimga urg'u berish kerak asli. Holatni so'rash mavzu shu. Nuzulur Robni umuman qanday kelgan bo'lsa shunda o'qib qo'yilaveradi. Lekin undan ko'zlangan maqsad nima? Tahajjudga turishimiz kerak. Allohdan istig'for so'rashimiz kerak. Qarzimizni kechirishligini so'rashligimiz kerak. Gunohimizni kechirishini so'rashimiz kerak. Maqsad shu. Shuni aytyapmiz. Mana shundan odam o'zini ham taftish qilib oladi. Bu bitta diagnoz. Shablon. Ha, shablon. Ya'ni muhim narsalardan bu ham. Endi Imom Muslimdan boshqa joyda ham rivoyat keldi. Muoviya ibn Hakam As-Sulamiy hadislari.
Abu Davud'da keldi. Bayhaqi qatta keltirgan Asmo va sifatda keltirgan. Bayhaqi. Lalakoi ham keltirgan buni. Lalakoi Aqida Ahli Sunnani aqidasi degan kitobi bor. Bunda keltirgan. Bular hammasi Ahli Sunnaning ulamolari. Bayhaqi kimlardan? Ash'arilardan. Imom Ahmad rahimahulloh Musnadda keltirgan. Imom Malik Muvatta'da keltirgan. Imom Nasai Sunanda keltirgan. Abu Davud Sunanda keltirgan. Hadis juda ham ko'p muhaddislar tomonidan keltirgan. Demak, hadis sahih. Hadisni sanadi to'g'risida hech kim hech qaysi joyda ta'na aytmagan. Sanad muammo yo'q. Lekin bu hadislarni hammasini jamlab keltirsangiz biz uchun nima muhimdir? Ilm muhimdir, to'g'rimi? Bu hadislarni hammasini jamlab keltirib o'rganish ilm talab qiladigan narsa. Ya'ni ilmning nomusi bu. Agar bitta matnni olib men ketaveraman desam, Qur'oni Karimni o'zidan qotil chiqaraman. Faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Mushrikni qayerda topsang o'ldir, oyat turibdi. Oyatni o'zi bilan ketaversak bo'ladimi? To'xta deydimi har qanaqa odam? Ha, oyat tepasini o'qi. Tepasi urush bo'lib turganga tegishli u. Jang bo'lib turibdi, dushman bostirib kelyapti, mushrik qo'lida qilichi bor. Uni o'ldirmasang seni o'ldiradi. Nima? Faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Haythu wajadtumuhum fil harbi. Urushda u. Ha, buni tahlil qilmasa nima bo'ladi? Qur'ondan qotil chiqadi. Qur'ondan, Qur'onni o'zidan bir jumla bilan benamoz chiqaraman men. Namozni farz masligini chiqaraman. To'g'rimi? Vala taqrabus solata. To'g'rimi? Boshqa bir oyatni o'qib unga quvvatlantirishim mumkin. Favailul lil musallin. To'g'rimi? Demak, ular shunaqa qilyapti. Ilmning nomusi bor. Ilmning nomusi shu. Ya'ni o'sha mavzuda kelgan hamma matnni jamlashimiz kerak, boshqa iloji yo'q. Endi jamlasak nima bo'ladi? Imom Ahmadning musnadlarida aynalloh mutlaqo yo'q. Atashhadina alla ilaha illalloh bor. Allohdan o'zga iloh yo'qligiga guvohlik berasanmi bor? Na'am. O'sha na'am ishora bilan. Ishorani aytmaganlar na'am bor. Atashhadi anni rasululloh. Men Allohning rasuli ekanligimga guvohlik berasanmi? Shahodat kalimasi. Iymon fissamo bilan bildirilmaydi. Nima bilan bilinadi? Shahodat kalimasi bilan bilinadi. Tushunyapsizmi? Musnadda yana bittikda jumlalar bor, boshqa jumlalar. Lekin unda ham shahodat kalimasi bor. Imom Abu Davudda Abu Mas'udiydan uning gung ekanligi aytilgan. Abu Mas'udiyni olmaslik uchun buni ham bilib qo'yinglar. Iloji bo'lsa yozib qo'yinglar. Abu Mas'udiyni bugungi kunning salafiylari zaif deydi. O'shaning uchun uni gapini olmaymiz, gunga kelishmaymiz deydi. Lekin Abu Davud o'zlari u kishini siqa degan, ishonchli odam. Endi hadisning matnlari o'rtasida nima hosil bo'ldi? Nima hosil bo'ldi? Imom Muslimda aynalloh bor. Imom Ahmadning rivoyatlarida atashhadi bor. Boshqa rivoyatda atu ummini bor. Iymon keltirganmisan? Boshqa bir rivoyatda boshqa bor. Bularni jamlasangiz matn nima bo'ldi? Bir-biriga quvvatla olmayapti. Unisi boshqa maydonda ketyapti matn, bunisi boshqa maydonda ketyapti matn. Bu matnda nima deyiladi hadis istilohida? Muztarib deyiladi. Hadislarning jamlanmasini olib kelsangiz, rivoyatan sahih, hech kim bunga qarshi gap gapirmaydi, lekin matn nima bo'ldi? Mustarib bo'ldi. Mustarib nima edi? Matnlarni kelishtirib bo'lmaydi degani. Bir-biriga istirobli. Bir-biriga zid bo'lib qolgan. Mana bir odam shuncha zid jumlani aytishi mumkinmi? Yo'q. Mumkin emas. Bitta hadis rivoyati sahih axir. Bo'lgan hodisa. Nimaga matnlarida mustariblik bor? Demak, qaysidir matn ma'no rivoyat qilingan. Matn rivoyat qilinmagan.
Endi muhaddislar o'rtasida ma'no rivoyat qilsa bo'ladimi, yo'qmi degan mavzu tashalgan o'rtaga. Kimda qanaqa xulosa bor? Ma'no rivoyat qilsa bo'ladimi? Kim? Aha. Bo'ladi, albatta bo'lishligi. Faqat bizda Hanafilarda shart qo'yilgan. Ma'no rivoyat qiluvchi zot dirayatan hadisdan xabardor bo'lish kerak. Ya'ni hadisning fiqhidan xabardor bo'lish kerak. Hadisning fiqhidan xabardor bo'lgan odamgagina ma'no rivoyati joiz. Fiqhidan xabardor bo'lmagan odam ma'no rivoyat qilsa, hadisning matniga ta'na yetadi. Bu haqida ikkita kishini misol keltirishgan. Masalan, roviylar ichida jabal bo'lgan, tog' bo'lgan, zero bo'lgan odamlar bor. Bittasi Shoba. To'g'rimi? Shoba bilan rahimahulloh. Sufyon o'rtalarida qaysi biri afzal degan bahs bor. Ikkalasi ham juda kuchli odamlar. Ha, Sufyon as-Savriy bilan Shobaning o'rtasida. Muhaddislar aytadiki, Shoba hadis borasida, rivoyat borasida afzal roviymi, Sufyonmi? Ular o'rtasida ta'na yo'q. Afzaliyat to'g'risida savol bor. Bismillah. Sufyonni ma'qul deganlar, nima uchun Sufyon ma'qul deydi? U kishi faqih bo'lgan. Shobani nima uchun afzal bilishadi? Chunki u kishi hadis borasida kuchli bo'lgan deydi. Lekin Sufyonni kuchli deydi ulamolar. Nimaga? Shobaning ma'no rivoyatlarida fiqhlar o'zgarib ketadi ba'zi jihatda. Masalan, sochni qoraga bo'yash. Sochni qoraga bo'yash rivoyati Shobadan ma'nan rivoyat qilingan. Shuning uchun mutlaq harom degan ba'zi ulamolar Shobani ma'no rivoyat qilganligini dalil keltiraroq aslida joizligini keltirib chiqarishgan. Men hozir bu joydan turib sochni qoraga bo'yash joiz degan fatvoni aytmoqchi emasman, masalani aytmoqchiman. Masalasi bor shu. Ba'zi ulamolar joiz deydi Shobani ma'no rivoyat qilganligi uchun. Hozir masala ko'tarildi. Erkaklar bobida emas, ayollar bobida, xosida hozirgi zamon. Lekin ko'pchilik ruxsat bermaydi. U fiqhiy tamani, lekin demak, aynalloh kalimasi bilan rivoyat qilingan hadis xulosada nima bo'ldi? Ma'no rivoyat qilingan. Joriyadan boshqa uni iymonli ekanligini bilish imkoniyati yo'qligi uchun shu savol berildi unga. Boshqa imkoniyati yo'q. Qana qilib u Muoviyat ibn Hakam as-Sulami radhiyallohu anhuni o'zlariga bor shahodat kalimasini so'ra, shahodat kalimasini aytsa qo'yib yuboraver desalar bo'lardi-ku. To'g'rimi? Nimaga chaqirdilar? Demak, uni boshqa usuli yo'q. Yana bitta narsa bor. Nuqsoni bor. Undan tashqari Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'zlarining qavmlarini tilida gapirgani kelganlar, to'g'rimi? Bu nima degani bu? Oyatdan ma'lum. Ha. Nima degani shu? Desa, har bitta odam bilan gaplashayotganlarida o'sha odamning aqli ko'taradigan tilda gapirgan Payg'ambar alayhi salam. Butun qavmga umumiy ma'noda tushunadigan tilda keldilarmi? Siz bilan gaplashdilar, sizni tilingizda. Soqov bilan gaplashsalar, soqov tushunadigan tilda gapirganlar. Bu degani Payg'ambar alayhi salatu vasallamning saviyalariga hech qanaqa ta'na bo'lmaydi, balki uning saviyasiga tushib, unga mehribonlik qilib gapirgan bo'ladilar. Butun dunyo tibbiyoti aytadiki, soqov odamning aqliy qobiliyati 5 yoshdan oshmaydi. Unga undan boshqa jumla yo'q. Butun o'sha paytdagi mushriklar yerdagi xudolarga sig'inishardi. Yerdagi. Uni bitta osmonni ko'rsatishligi mu'minlikka dalil bo'ldi. Men yerdagilarga emas, osmondagi zotga ibodat qilaman degan ma'no, ya'ni ulug' zotga ibodat qilaman degan ma'noni ifoda qiladi. Allohni zoti bilan osmonda degan gapga ishora qilmaydi. Endi u lug'atga kirsangiz, samo o'zi birinchi ma'nosi ulug'lik. Ikkilamchi ma'nosi osmonga nom bo'lib qolgan.
Yana İmam Navaviy o'sha sharhda aytganlarki, nimaga osmonni ko'rsatdi desa, chunki Alloh taolo past zot emasligiga ishora degan. Past zot emasligiga ishora bu. Osmonda zoti bilan turibdi deganiga emas. Demak, umumiy xulosada ulamolar aytadiki, eng aqidaga loyiq bo'lgan rivoyat Imom Ahmadning musnadlarida kelgan rivoyat. Atashhadi alla ilaha illalloh. Shahodat kalimasi bilan keldi. Shahodat guvohlik berasanmi Allohdan o'ziga iloh yo'qligiga? Aynalloh masudda. Aqidaga to'g'ri bo'lgan ahli sunna val jamoaning aqidasini quvvatlaydigan matn Imom Ahmadning musnadlarida kelgan. Tanaffus bo'ldi shu kelgan. Anzalna nazar mana anzalna furqona furqona keladi. Masalan nazara alayka kitob keladi. O'sha nazara nazarga keladi-ku tushmoq deydi. Endi buni biz qana tushunamiz. Xo'p, nazala nuzul anzala kalimalari barchasi osmondagi zot nikohimni qildi degani hammasi Qur'oni Karimni nozil bo'lish makoniga tegishli. Alloh taoloda makon yo'q, lekin dastlab inna anzalnahu fi laylatil qadr. Anzalna kalimasi birdan daf'atan hammasi nozil bo'lishga aytiladi. Nazala nazala bo'lsa asosdan oyatma oyatga tush aytiladi, to'g'rimi? Buni bilamiz. O'sha anzalnada lavh mahfuzga tushgan. Lavh mahfuz osmonda. Unda gap yo'q. O'shatdan keyin bitta ikkita ikkita sura tarzida, oyat tarzida nozil bo'lgan. Osmondan nozil bo'lishligi o'sha lavhul mahfuzdan nozil bo'lishligiga ishora, u yerda gap yo'q. Yana meni osmondagi zot nikoh qildi degani osmondan Qur'on nozil qilayotgan zot ma'nosi ham bor. Ya'ni bundan kelib chiqqan narsa nima? Matnlarda boshqa ma'noning ehtimoli bo'lsa, avvalam aytdik buni. Matnlarda boshqa ma'nolarning ehtimoli bo'lsa, aniq bitta ma'noni ushlab olishlikka hech kimning haqqi yo'q. Mana shu aqida deyishga haqqi yo'q. Demak, bunda umumiy xulosalarga kelish kerak. Hamma matnni olib kelsak, nima bo'ldi mana? Nima bo'ldi? Men nima uchun bu narsani har doim ochiq, oydin, jonli tarzda aytayapman? Nimaga ro'baroga kela olmayapti? Chunki ular o'zlari shakllantirib olgan aqidalaridan voz kecholmayotgan odamlar. Ular islom aqidasi bilan aqidalangan odamlar emas. O'zlari to'qib olgan aqida bilan aqidalangan odamlar. Va o'sha aqidalariga matnning bir qismini olib, mana dalil deyapti. Imom Tabariyni bir jumlalarini olib, mana dalil deyapti. Shu bilan yurishibdi. Ularga Imom Tabariyni o'zlaridan va iza sa'alaka ibadi anni fa inni qoribni tafsirini ko'r desangiz, ko'rmaydi. Ko'rsa o'sha avvalgi jumlasiga ikkinchi jumla tazot bo'lib qoladi, zid kelib qoladi. O'shani bilgani uchun qilmayapti. Insoflilari qaytayapti-da, lekin insof qilmaganlari o'zlari to'qib olgan aqidada mahkam, mustahkam yopishib olishgan. Demak, umumiy xulosa, birodarlar, Alloh fissamo kalimasida mana 50 ta masala dedik. Bittasiga taxminan hozir 1 soatcha ozgina vaqt o'zi. Vaqtimiz ketdi. O'rgansangiz, yodlab olsangiz, ba'zi matnlarda adashgan bo'lishi mumkin nomlarda. Lekin bu gaplarning hammasi, hozirga aytilgan gaplarning birortasi meni o'zimni shaxsiy gapim emas. Barchasi salafning bizga aytib bergan gaplari. Yarim soat ketadi, boring, sizga o'xshagan qobiliyatli odamlar 20 minutda buni ko'rib chiqadi. Bu hozirgi jumla qo'lingizda katta qurol. Fissamo masalasi ochilsa, o'sha zahoti oldinga chiqib turib, qani bu hadisning matnini keltir menga. Hozir shu gapni ko'tarib yurganlarga matnni qo'yib o'qiding, o'qiy olmaydi. Arabchasini o'qiy olmaydi. O'qiy olmaydi, shu yoshlar ko'proq shuni nimasiga ta'siriga tushyapti-da. Kecha jumada ham jumadan keyin keldi bir yigit, xuddi shu savollardan biri. Alloh qayerdan? Yana internetdan olganda endi ular. Usul shu o'zi. Masalan, hali aytdik-ku, boshida aytdim-ku, Mu'tazilalarning jumlasini eshitsangiz, ular keltirgan dalilni eshitsangiz, ularga berilgan raddiyani ko'rmasangiz, ular haqqo o'xshab ko'rinaveradi. Ularniki-ku, asal ilmiy nomusi bor, ilmga suyangan. Bugungilarda to'g'ridan-to'g'ri Qur'ondan dalil keltiryapman. Mana
hadisdan dalil keltiryapman mana deydida sodda odamlarning omu odamlarning qanoati uchun kifoya u. Uni raddiyasini bermasak hali suhbatning boshidagi mulohaza shu. Raddiyasi berilmasa insonni qalbi ularga moyil bo'lib ketaveradi. Ketaveradi. Demak, asluha sabitun va far'uha fis sama. Qo'limizdagi kitob, qo'limizdagi hadis va ahli sunna val jamoaning ulamolar armiyasi yengilmas armiya. Alloh taolo tomonidan quvvatlangan armiya. Buni ruhiy jihati ham bor. Imom Maturidiy, Imom Ash'ari, Imom Abu Hanifa, Imom Buxoriy kabi zotlarni to'g'ri ma'noda muhofazasiga o'ting, Alloh taolo sizga o'zini fayzini, o'zini g'alabasini, nusratini yuboradi. Buni hayotda juda ko'p odamlar ko'rgan. Ulamolarning maydonda har doim g'olib turishiga sabab shu. Ulamolar o'zidan o'tgan ulamolarni himoya qilib ulamo bo'lgan. Bundan boshqa yo'l yo'q. O'shaning uchun biz aytyapmiz, 50 ga borib bormagan masala. Balki bundan keyin fiqhi bir masalani ko'rib chiqarmiz birortasini. Hozir qaynab turganidan. Lekin aqida masalasida har bitta istavo masalasi bo'lsin, nuzul masalasi bo'lsin, nuzulda ham shu. Yana bitta gap bor. Bilay kayf nima degani? Ba'zan mana jumlani tuzarkanmiz, bizda ham ko'p xatolar ketgan. Masalan, kayfiyatiga kirishmaymiz. Deyapmiz-a? Nuzulni o'qiymiz, kayfiyatiga kirishmaymiz. Xato jumla bu. Nimaga? Ha. Nimaga? Kayfiyati qanaqa, kayfiyati qanday ekanligiga kirishmaymiz. Xato jumla. O'zbekchada xato. Qandaydir kayfiyat bor degan ma'no kelib chiqib qoladi. Kayfiyat bu maxluqqa tegishli jihat bu. Bilay kayf eng to'g'risi. Kayfiyati yo'q uni. Tushundingizmi? Alloh taoloning kayfiyati yo'q. Kayfiyat odamga tegishli. Ayna kalimasi ham Allohga tegishli kalima emas. O'sha bilay kayf degani nuzulni o'qiymiz, bilay kayf. Qandaydir kayfiyatni tasavvur qilmaymiz. Ma xatara bibalik wallohu laysa kazalik yoki wallohu siva zalik. Shunaqa rivoyati kelgan. Imom Molikdan kelgan Alloh alam. Hayolingizga nima kelsa, Alloh taolo undan boshqa emas. Demak, bilay kayf degani shu. Nuzulni o'qiymiz, istavoni o'qiymiz, fissamoni o'qiymiz, tamom. Endi haliga yuqorida yana ba'zi narsalar bor. Imom Navoviy o'sha aynalloh kalimasini sharhida aytadilarki, bunga o'xshagan kalimalar deydilar. Ikki xil ma'noda yechiladi deydilar. Bittasi bilay kayf o'qilaveradi deydilar. Ikkinchisi yaliqu Allohga loyiq bo'lgan jihatda ta'vil qilish bilan yechiladi deganlar. Ta'vil ham bor, sahobalardan bor, salafdan bor. Ta'vil faqat loyiq bo'lish kerak. Allohning sifatlariga loyiq shaklda ta'vil qilsa bo'ladi. Qachon muhtoj bo'lamiz? Muhtoj bo'lamiz unga. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Alloh sizlar bilan birga qayerda bo'lsanglar ham bu Alloh fi kulli makan degan jumlani keltirib chiqarmaydi. Xululiylar mana shu oyatni olib, Alloh taolo hamma joyda deydi. Alloh hamma joyda deydi. Zoti bilan desa kofir bo'ladi odam. Bunda nima qilamiz? Qudrat hamma joyda. Ilmi bilan hamma joyda deymiz. Ha, buni men aytmayapman-da, sahobalar aytibdi buni. Buni hamma bir ittifoq aytadi. Wa hu ma'akum aynama kuntum. Xululiylardan tashqari hamma Alloh ilmi bilan deydi. Tafsirda shu. Payg'ambar alayhi salatu vasallam namozda oldinglarga qarab tupurmanglar dedilar. Hadis bor. Nimaga? Chunki Alloh oldinglarda dedilar. Sahih hadis bu. Balki chap tomonga yoki orqaga qarab tupuringlar dedilar. Qanaqa buni qanaqa tushunamiz? Hadis bir xil, aynalloh bilan bu bir xil. Ya'ni matn jihatidan bir xil, jumla jihatidan bir xil, harfiy ma'no aytaman desangiz bir xil. Aynallohga ma'no aytganlar
tupurgan joyda Alloh turibdi deb ma'no aytishga majbur bo'ladi. Buni nima deymiz? Yaliqu bi jalalihi ta'vil qilamiz. Allohning jalolatiga loyiq sifatda ta'vil qilamiz. Allohning rahmati oldimizda turgan bo'ladi. Chunki hadislarda sajdagoh Allohning rahmati nozil bo'lib turadigan joy. Mana shunga o'xshagan holatlar bor. Demak, umumiy xulosa. Endi bu auditoriyada o'tirganlar ilmiy jamoat bizni kuzatayotgan ko'p odamlarda balki bu mavzu kerak bo'lmas umuman, lekin bizga albatta kerak. Chunki umumiy jamoatni boshini aylantirayotganlar mana shu matn bilan aylantiryapti. Bitta mavzu bu. Har qanday mavzuga o'tiring, ular keltirgan dalilni olib, ular aytgan mufassirlarning kitobini ochib ko'ring. Yolg'on gapirishyapti. Uyalishmayapti. Xijolat qilishmayapti. Aqidada, ya'ni o'ylang, aqidada yolg'on gapirishyapti. Bir so'z bilan aytganda Xudodan qo'rqmayapti. Yo'q. O'zini haq deb o'ylab, yolg'ondan qo'rqmayapti. Ya'ni ularda qanday narsa bor? Hali aytganimizdek, o'zida bir aqidani shakllantirib olgan. Bundan voz kecha olmaydi. Ularni buti bu. Qo'porroq gap bu, to'g'ri. Bular sig'inib turgan havoyi nafsiga yoqqan aqida bu. Buni quvvatlash uchun haliga aytganimizdek jimbizlab ozgina chimdim olib bunga dalillarni keltirishyapti. Ular dalil bo'lmaydi. Afaroayta man ittakhadha ilahahu hawa. O'zini havoyi nafsini iloh qilib olgan ular. Mana ma'lum bo'ldi. Kim bor? Mana shuni yozib olib boshidan oxirigacha mana tafsirni ko'rdik. Imom Tabariyni aytgan gapiga Imom Tabariyni boshqa joydagi matnlarni keltirib, aslida mana bu ma'noda aytgan dedik. Qurtubiydan keltirdik, boshqa tafsirlardan keltirdik va boshqa oyatlarni ham keltira olamiz. Wa huwa ma'akum aynama kuntum va huwa rabi'uhum yoki boshqa oyatlarda Alloh taolo 3-chi, 4-chi bo'lishi mumkin degan ma'nolar, sizlar bilan birga degan ma'nolar. Bularni hammasini yig'ishtirib kelsangiz, Alloh taolo makonni yaratib, o'zi makonda bo'lishligi mumkin emas deb chiqadi. Hammasi shuni aytyapti-da. Endi boshida aytyapti-da osmonda makon deb. Endi makonni Alloh yaratgan deyapti-da, lekin yana o'zini aqidasiga urg'u beryapti. Deb shu xulosaga kelib, o'zini xatosini topgandan keyin ham menimcha xato aytibman demasa kerak u. Endi demasa o'zi javob beradi. Bizning vazifamiz yetkazib qo'yish. Ya'ni asl ilmiy haqiqat mana shundan iborat. Boshqa mavzularga ham shunaqa yondashishimiz kerak. Aqida bo'yicha shu hozir tanaffus bo'ldimi? Bo'lib yana kirishan bo'ldimi? Sizlarni charchatib qo'ymaylik. Shunaqa emish. Bugun menga ko'p imkon berib yuborishdi. Bismillah. Xo'p. Endi nima mavzuni gaplashamiz? Ikkinchi paramiz. Bularga men aytaman, hozirgi paytda ko'pchilik salonlarga chiqib ketish odati bor-ku, tasbih masalasi, boshqa bitta fiqhiy masala deganlar uchun mana shu masalani bir ochib berilsa yaxshi bo'lar ekan degan taklif. Kichkina masalada domlalar battar masala ham bo'lsa kerak. Jamoaviy ibodat qilish bizlar degan masala. Ha. Bu ham o'z aslida unaqa qilsangiz kichkina masala emas. Buni atrofi bilan ko'rsangiz kichkina masala emas. Ancha bujasini ko'tarib olib turibdi bular. Ko'chaga borsa shu yerimiz bizlar xotiradan chiqadi. Xo'p. Mayli, masalani ham ko'ramiz, faqat sal erkinroq bo'lish tarafdoriman men o'zi bunaqa narsalarda. Chunki u bilan ko'p narsa bilinmaydi. Masalan, namozni rukunlariga ta'sir qilmaydiganroq masala bu. Lekin o'sha imomga nisbatan, jamoatga nisbatan o'zini muxolif ko'rsatishlikni bir ko'rinishi bo'lib qoldi-da u. Buni bid'at deyapti. Tartibga anaqasi
bor. Bunga o'xshagan ba'zi holatlar, vaziyatlardan imomni siyosiy saviyasi yechim bilan chiqib ketish kerak. Imomni siyosiy saviyasiga bog'liq. Ya'ni jamoatga nisbatan shunaqa suhbat yoki shunaqa bir samimiyat ko'rsatsa chiqib ketolmaydi ko'pchilik. Chiqib ketadigan odamni to'xtatish ham qiyinroq. Nimaga? Chunki har xil vaziyatda buni ya'ni bir odamning tushunchasiga ergashadigan qilib qo'yishlik doirasiga kirmaydi u. Chunki hojati bo'lishi mumkin, zarurati bo'lishi mumkin, chiqish ehtimoli bor. Eng qizig'icha shular chiqarib eshikdagini gaplashib turadi. Yo'natasiga bog'lib eshikdagida. Endi odob, axloq, keligi darajat, dalilga ergashish har kimni saviyasi har xil. Fa iza faragta fansob. Namozdan forig bo'lsa, zikr qilish, duo qilish to'g'risida dalillar bor. Endi bu fazilat ma'nosida. Lekin fiqhda ixtilof masalalardan bittasi, misol uchun namozga ta'sir qiladigan, tahoratga ta'sir qiladigan masalalardan bittasi bor, javrob, paypoqqa mahs tortish. Mana hozirgi kunda. Bu o'ta xatarli bu. Tahorati tahorat bo'lmaydigan masala. Bunga bu ixtilofga tushgan odam namoz o'qiyapman deb yuribdi, namozi namoz emas ularni. Bil ittifoq. Bu masalani ham bir ko'rib chiqsak bo'ladi. Namozga kechmasida buni tegida yotgan kattaroq xatarasi imomlarni bidatchiga chiqarib qo'yish. U noto'g'ri. Butun sistemani go'yoki masalan to'g'ri aytasiz. Namozga salom berib chiqib ketsa hech gap yo'q masalan. Bularning asosiy maqsadi masalan imom va shu bilan birgalikda butun jamoa bidatchi bo'ladi. Biza bidatga qarshi sof diniy holatda masalan o'zimizni namoyon qilayotgan narsa xato bo'ladi o'z aslida. To'g'ri. O'sha bidat masalasi demak bor u. Bidat masalasi to'g'risida Payg'ambar alayhissalotu vassalom davrlarida namozdan keyin jamoaviy zikr haqiqatda yo'q. Yo'q. Tamom, jamoaviy zikr yo'q. Nima uchun bizda qilinadi desa, aynan o'sha namozdan keyingi jamoaviy zikrni o'rniga biz ibodatda yangi ibodat hosil qilyapmiz. Boshqa munosabat bilan namozdan keyin jamoaviy ilmiy suhbatlar bor. To'g'rimi? To'g'ri. Jamoaviy ilmiy suhbatlar bor. O'shani munosabati bilan bizda yurtlarda namozdan keyin tasbihni namozdan keyin tasbihni o'rgatish odamlarga Qur'on tilovatlari, duo, umumiy jamoaviy duolar bor. O'shaning uchun qilinadi. Endi bid'at masalasi, bu ham jiddiy masala. Uni bid'atni to'g'ri tushuntirish qaysi masalalarda bid'at xatarli, masalan, aqida masalalarida o'ta xatarli bid'at. Yangi tushuncha ketdi odamni e'tiqodini ahli sunnadan chiqarib yuboradi, hatto ba'zan dindan chiqarib yuboradi. Ibodatdagi bid'atlar insonni ahli bid'at qiladi. Ibodatdagi bid'atlar. Masalan, mavlid. Mavlid hammasi bitta emasda, o'zasi mashhur. Demak, bid'atga tegishli masalalar. Mavlid nima? Bid'atmi, bid'at emasmi? Bid'at, to'g'ri. Bid'at. Ya'ni har bitta bid'atni, ya'ni biz istilohda ishlatayotgan har bitta bid'atni yomon deyishga haqqimiz yo'q. Bid'atni aqidadagi bid'at kullu bid'atin dalala hadisiga tushadi. Aqidadagi bid'at hammasi zalolat. Din nomidan, mana shu din bu. Payg'ambar alayhissalotu vassalom buni aytishlari esdan chiqib qolgan. Men yangitdan buni sizlarga aytayapman desa ketdi u. Kamida ahli bid'at bo'ladi, bo'lmasa dindan chiqadi. Mavlid nima desa, mavlid bu munosabat. Munosabatga dalillar, ishoratan dalillar bor. Dalillar bor. Va bu munosabatni to'g'ri yo'naltirilsa ummatga foydasi bor. 6 asr, 600 yil Usmoniy xilofati buni nishonlab keldi. Usmoniy xilofatida yulduz bo'lgan ulamolar bor. To'g'rimi? Xilofatni ichida yashadi shu ulamolar. Davrida bitta aytgan gapi butun ummatga fatvo bo'ldi. Hozirgacha ularning kitoblari o'qiladi. O'shalar aytdiki, yo'q dedi, bu dedi, Hasan bid'at dedi.
afzal dedi. Hatto Ibn Taymiyya aytgan, Ibn Taymiyyani o'sha Minhajda gapi bor. Aytganki, o'sha salovat aytish, siratni o'rganish mavlud munosabati bilan afzal ishlardan degan. Maqtaladigan mamduh ishlardan degan. O'zi bid'at. Lekin o'sha qaysidir munosabatga yig'ilish. Hozir shundoq o'tirishimiz asli bid'at hodirishiga o'tirishimiz. Lekin nima munosabat bilan o'tiribmiz? Mana shu bid'at yangi bir auditoriya, yangi bir sinfxona, yangi bir narsalardan foydalanib sirat o'rganyapmiz biz. Salavat aytyapmiz, Qur'on o'qiyapmiz, odamlarga buni targ'ib tashviq qilyapmiz. Bugungi anaqamizda aqida, din, ilmiy istilohlarni o'rganyapmiz, to'g'rimi? Kelishi. Bu nima? Demak, bu hasana bid'atlardan hisoblanadi, to'g'ri joiz hisoblanadi. Buni to'g'ri tushuntirish kerak. Ya'ni bunaqa narsalarni shunday qilishimiz kerakki, siz ham alohida bu narsaga urg'u berganingizga tashakkur, chunki muhim. Odamlar buni o'zi tushunib amal qilish kerak. Bizni buyrug'imiz, bizni tahdidimiz bilan emas. Chunki bu erkinroq joy, mavzu. O'rtada samimiyat turish kerak bo'lgan narsa. Odamlar menga ergashishga majbur emas. Odamlar dinga ergashish kerak. Va namozdan keyin zikr, duolarni din tavsiyasida borligini o'zi tasavvur qilish kerak. Sen nimaga chiqib ketyapsan desangiz, uni ichida raddi fe'l bor. Sen kimsan sen deydi. Bir joyda namoz o'qiyapti, bechora masalan rasmiy joyda ishlashi mumkin, qayerdandir kelyapti safar, namoz o'qiyapti, orqasidan kelib taq deb boshiga urgandek dop kiydirib qo'yibdi. Shu to'g'rimi shu? To'g'ri, doppi bilan o'qish, bosh kiyim bilan o'qish afzal. Doppsiz namoz o'qish makruh. Bu inson o'zi tushunadigan va o'zi bilan Alloh o'rtasidagi ajr mukofotga tegishli masala. Boshqa odam daxil qilsa, men nimaga unga ibodat qilishim kerakmi? Degan odamning ichida raddul fe'l paydo bo'ladi. Buni yo'qotish kerak. Buni qo'yib berish kerak. Odamlar samimiy amal qilish kerak. Sahobalar da shunaqa dedi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytdilarki, janozaga qatnashganga bir qiyrot ajr, ko'mib kelganga ikki qiyrot ajr dedilar. Shunda sahobalar nima deyshti? Abu Hurayra juda ko'p gapiradi dedi. Nima bo'lsa hadis deyiladi, bu deyishgan. Abu Hurayra ko'p hadis rivoyat qilganlar. Ya'ni Abu Hurayra radhiyallohu anhu o'zlaridan to'qimaganlar, sahobalar lekin dinga bo'lgan tashvishlari, g'amlari Abu Hurayraga sen nimaga hamma narsani din deb gapiryapsan deyishgan. Shunda isbotlab berdilar dalillar bilan. Abdulloh ibn Mas'ud aytdilar, o'sha nima dedilar? Eyvoh dedilar. Qancha qiyrotni ketqizib qo'ygan ekanmiz dedilar. Ya'ni ajrga, mukofotga shunaqa xaris bo'lgan ular. Odamlarga shunaqa tushuntirishimiz kerakki, namozdan keyingi tasbih takbirlarda eyvoh, shuncha ajrdan bebahra qopman deydigan qilib qo'yish kerak. Men taklifim shu. Lekin uni bosim qilsa, anaqa bo'lsa, teskari tomon shakllanib ketib qoladi-da, ters tomon. Eng qizig'i o'sha bemas qabliga duo qiluvchilar asosan bu ishni qiladi-da. Masalan, masrabdagi odamlar hech qachon chiqib ketmaydi ham deyapti-da, masalan, tushuntirib qo'ysangiz, sizga bu teskari gapam gapirmaydi. Chunki bularni hozirgi paytdagi mashhur qiladigan ishi bo'lib tanilib qoldi-da bu narsa. To'g'ri. Eng qizig'i yana shunaqaki, masalan, shunaqa odamlar bilan suhbatlashganda boshqa tilda degan narsalar ko'p-ku bizda masalan. Bu holatda ham bor-da, masalan, ular bilan kirishib turib, aniqlikka birona qilish uchun. To'g'ri. Mana shu gap degan. Umumiy ma'noda to'g'ri, bid'at u. Bu masalada ta'lim sifatida qilamiz. Sen chiqib ketsang, chiqib ketgin u, lekin unaqa e'tiroz qilma o'tirganlarga degan ma'nodan boshqa joyga o'ta olmaymiz. Chunki dalilimiz shuni taqozo qiladi. Lekin o'tirish afzal. Ko'chaga chiqib sigaret chekib o'tiradiganlar bor ba'zilari. Undan ko'ra o'tirib zikr qilsin, duo qilsin afzal u. Lekin majburlab bo'lmaydi. O'zi aslida sunnatga ham majburlab bo'lmaydi. Bizda alhamdulillahi robbil alamin sunnatda odamlar hammasi masjiddan o'qimasdan chiqmaydi. Lekin dalillarni yaxshi o'rgansangiz, salafiylar ham sunnatni masjidda o'qishi bidat deyotgani yo'q, alhamdulillah. Hozircha.
ularga tushuntirib qo'ysak bo'lar ekan, bir janjal qolsa bo'lar ekan. O'zi farzdan keyin bo'ldi-da, hech kim ushlashga haqqimiz yo'q o'zi aslida. Lekin bizdagi andisha, bizning millatni o'zini imomiga nisbatan hurmati, odob axloqi singib kelganligi juda katta foyda bu. Sunnat o'qiyaptimi? Zikr sekin, duolarni ham shunaqa sekin-sekin o'rgatiladi, o'rganadi. Faqat bu shaxsiy fikrdan tashqari boshqa odamlarga buni singdirishligi o'zi faoliyat. Buni keyin oldini olishimiz kerak, to'xta deyishimiz kerak. Menga qarasam bid'at deb bilarsan. O'zi bid'atni yaxshi tushunmaydi ko'pi shu ishni qilayotganlar. Lekin boshqaga bu gapni gapirma. Gapirma, sen kimsan, imom emassan ki. Kel madrasada 4 yil o'qi, imom bo'l, keyin aytasan bu gaplarni. Xuddi shu gapim bo'lganda, birinchi safdan chiqib ketibdi. Unga to'xtatib turib savol berishsa, men mana shu narsani noto'g'riligini hammaga bildirish uchun chiqib ketyapman deyapti. Buni ham aytasan, xuddi shunaqa bo'ldi. Ya o'tir joyiga ham to'g'ri emas. Men o'sha narsalarga endi har kimning tabiati har xil ekanda. U din imomniki emas-da. Din meniki emas. Men dindan bir narsani bilib oldim. Endi meni aytganimni qilishga majbursan. Noto'g'ri bu. Noto'g'ri, sahobalar bu ish qilmagan. Shaxsiy insonning huquqi bor, shaxsiy hayoti bor insonning. Uni hayotiga hech kim javobgar emas. O'zi javobgar. To'g'rimi? U din haqida faqat tavsiya qila bilamiz. Bu ba'zi masalalar bor, tavsiya qila bilamiz. Mendan so'rasa, meni shunaqa yaqin atrofimda yuradigan yaqin qondosh, jondosh o'rtoqlarim bor. Eng qiyin vaziyatda yonimda turgan odamlar. Rofliyada yiqni o'zi qo'ydi. Meni oldimda. Men imomga o'taman, orqamda Omini Jahriy aytadi. Real, men sizga shu bor narsani aytayapman. Men bor yoqasam ishlamayman uni, nimaga? Uni shaxsiy hayoti. Shuni bilar ekan, mendan so'rasa aytaman menga. Menga bitta aytdi, Rofliyadan nima qilmaysiz dedi. Men nasx bo'lgan dedim. Nasx nima dedi? Ha, bu amal boshida bo'lgan, keyin qilinmagan dedim. Rostanmi dedi? Ha dedim. Abdulloh ibn Mas'udan rivoyat bor. Eng oxirgi namozlarni ko'rsatganlar, Rofliyadan boshida turganlar, keyin qilmaganlar. Dalil desam, sahihmi dedi? Ha dedim, qilmayapti endi. Men uni qilma deganim yo'q. Men uni qilma deganim yo'q. Ya'ni meni raqam shu taklifim, tavsiyam, dinni monopoliya qilishga o'xshatib olmaslik kerak. To'g'ri, dindan xohlagan odam gapirmasin. Xohlagan odam gapirishga qarshi chiqamiz. Boshqaga gapirsa faoliyat u. O'sha odam menga kelib, Rafliyadan qilmayapsan, sen bid'atsan desa, o'tkazib qo'yaman joyiga. Kel, dalillashaylik. Dalilga ergashasanmi? Ha. Umumiy ma'noda, ya'ni bir ikkitasi yuribdi atrofimda, poypoqqa maqsad tortib yuribdi. Misol uchun qiroati yaxshi bolalar, imomga o'tkazmayman ularni. Chunki ularni namozi namoz emas. Mendan so'ramasa, boshqa odamga poypoqqa maqtarsa bo'laveradi demasa, mudohala qilmayman unga. Lekin desa, ha, yotgani qabr izlab qoladi keyin. Ya'ni unga jiddiy ma'noda raddiyani beramiz. Lekin bu faoliyatni o'zi qilib yurgan odamga aytamizki, endi buni shunaqa ekan desa, bilasiz, nima deysiz? Mana shu bilan ko'p natijaga erishish mumkin. Odamlar dinini yashash kerak. Shaxsiy o'zi bilan Alloh o'rtasidagi ishga qo'yib berish kerak. Ular asabiga tegib qolsangizki, dalilingiz ham eshitmaydi. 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 Keyin ko'pchilik anaqaga tushunmaydi. Mana masalan o'sha Omini Jahriy aytish masalasi. Bu ham o'shani 50 ta masaladan bittasi. Omini Jahriy aytish masalasida Abdulloh Zufar aytayaptiki, Abu Hanifaga hadis yetib bormagan deyapti. Mana shu odamlar tahoratni yaxshi qilishni bilmaydigan odamlar. Ya'ni belgisi shu. Abu Hanifadek zotlarga hadis yetib bormagan u devorish uchun tahorati mukammal bo'lmaslik kerak odamni. Tahorati mukammal odam bu gapni gapira olmaydi. Hadis yetib bormagan bo'lishi mumkin ehtimoliy gap bu. To'g'ri. Hadis kimgadir, hamma odamga mutlaq hamma hadis yetib bormagan bo'lishi ehtimoli bor. Lekin bu aytib yorib o'zining gapini quvvatlab ketaveradigan gap emas, isbotlash kerak. Isbotlash kerak. Isbotlasa, idasa hal hadis
فهو مذهبي. اگر حدیث صحیح بولسه اوشه منین مذهبم در. بو عادی گپ مست ده بو. بو گپ کمی که؟ امام شافعی نی گپ لره. امام شافعی نی گپ لره. امام سیوطی نی کتاب لره بار. معنى قول الامام المطلبي اذا صح الحديث فهو مذهبي دیگه کتاب بار. اوشه کتاب ده کلتر گل لر. قچان حدیث صحیح بولسه او امام شافعی نی مذهبه بولده. قچان. و بو جمله دگه صح کلمه سه. حدیث صحیح بولسه دیگن دیگه صحیح جمله سه نمیدن عبارت فقط متنگه تگیشلیمه فقط سندگه تگیشلیمه نمیگه تگیشلی بلنده ارگنب چکمه گونچه ابو حنیفی که اعتبار مگن دیش بو دورمه است بو جده کتت بیلم جده هم کتت نرسه طلب کلده امام سیوطی ایتده که اگر بر فکر کلده سینه حیالینگه امام مسلم ده حدیثی کردیم مثال چون توی گوشتنی یسه تحارت سنده امام مسلم ده حدیث بار توی گوشتنی یگنده اکین تحارت که بیوردلر توی گوشتنی یگن آدم که تحارت واجب بولده اخشگن روایتلر بار مطللر امام شافعی ده توی گوشتی یگن آدم تحارت ده ینگلمه ایده امام شافعی نین فتوالر ده توی گوشتنی یگن آدم تحارت نی ینگلمه ایده امام مسلم نین صحیح روایتلر ده توی گوشتی یگن آدم که تحارت سنده اینده نمه بولده؟ امام شافعی اینی گپلره بار اذا صح الحدیث فهو مذهبی امام شافعی اینی گپلره مذهب بمه ای خالده اینده شومز حده گنه شونه که کتاب رمز میسه یو توخته دیده با حدیث نی امام شافعی گه یتی بارمه گلی گنه اثبات لشین کده گنده امام شافعی با حدیث یتی که گن فلان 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 مزنی بنا روایت که گن فلان چن بنا روایت که گن امام شافعی با حدیث نی کور گن نمه گه آلمه گن بونه چونکه صحیح دیب بلمگن روایتن ماست عملن صحیح دیب بلمگن چونکه بو صحیح روایت که باشقه بر صحیح روایت بار اونده تهارت کمگن لن یو که بو دست لب بوگن کی این که گن لرگی حدیث من سم بیده نیو مالکی لرده سنر تهارت او یموش احتمالات لر بلن لیکن شو دیمک عمومی معناده ابو حنیفه گه حدیث اعتبار مگن یا که امام شافعی گه حدیث اعتبار مگن دیگن گپ کورنشیدن الیگه عجب تاور گپ جمجمدار گپ بو گپنی گپریات که آدم ازگن عربچه گپر پویسه بولد بزده خلق ایتده که او امام ابو حنیفه دنم بزرگ کنده وره ورد توخته سن توخته آمنی جهنی ایتش تورسته بیم کتا مسئله ده فقهی مسئله بونی هم جنجاله بگن رفلی ادهی مسئله سه یه نه بیتته سه پایپاقا مستردش یه نه بیتته سه بلن نیم ارگانه خوشمز کره آمن جهری ایچ مسئله سه اختلافلی مسئله جمهور جایز دیده دارمه حنفیلر بز حنفیلر نمه دیمز مخفی ایتمز دیمز آمین نه ایتش دارسته اختلاف یک همه بلی اتفاق آمینه ایتشلیگنه ایتده چونکه حدیث صحیح آمینه ایتدلر بار خب جمهور قیسن دلیل قلده بخاریده حدیث بار امام بخاریده اکی ده حدیث بار آمینه جهری ایتش حقیده علاقه ده بابا چگن امام بخاری علاقه ده باب نمازده آمینه جهری ایتش دیم اکی ده حدیث کلترگلر کم حدیثنه ابو هریره رضی الله عنه نین حدیث لرنی کلتر گلدر. ابو هریره رضی الله عنه نین حدیث لرده اذا قال الامام غیر المغضوب علیهم ولا الضالین قولوا آمین دیگرلر. برینچ حدیث. منش حدیث روایت قلب من آمین نه ولا الضالین نه اتکندن کن آمین نه ایتین لر دیبدلر. دلیل بیتسه. اکینچ حدیث نه اذا قال الامام امين قول يو اذا امن الامام فامنوا اگر امام امين دسه سلر امين دينلر امام بخاري'ني كوچي قوتي منا چت جويده امام بخاري 2 دانه حديث келтирган بناقا حديث كوب اوزي نيمگه 2 تا حديث келтирди نيمگه امام بخاري حديثني келтиришдан кўзлаган мақсадлари бор
Hanafilarda Ominni Jahri aytmaymiz. Keyin orqasidan taliqlar keltirganlar, to'g'rimi? Ato ibn Abi Rabohni 20 ga yaqin sahobadan Ominni Jahri aytish haqida rivoyat keltirganlar sahobadan. Masjidlarda Omin aytilsa zirrlab ketardi degan rivoyatni keltirganlar, to'g'rimi? Keltirganlar. Endi Hanafilarga buni raddiya qilib Abdulloh Zufar nima deyapti? Hanafilar Abu Hanifaga hadis yetib bormagan deyapti. Abu Hanifaga hadis yetib bormagan ekan, Abdulloh Zufarga hadis yetib ketdi. Abdulloh Zufar Abu Hanifani o'rniga mujtahidi mutlaqlik da'vo qilyapti go'yo. To'xta. Abdulloh Zufar, basharayni ko'rsatishga qo'rqasan, Abu Hanifaga sakrayapsan. Sen bilan bu haqida gaplashaylik. Dedim ben bir joyda aytdim. Bir joyda aytdimki, shu jumlada savol javobda ketyapmiz endi. Shu haqida savol bo'ldi, men aytyapman. Ominni jahri aytish to'g'risida biror dona sahih hadis yo'q. Sahih hadis yo'q, musnad hadis, ya'ni Rasulullohga yetib borgan hadis yo'q. Ominni jahri aytish haqida kelgan matnlarning birortasi sahih emas. Ikki xil jumla bu. Bildiga? Sahih rivoyatlarda Ominni jahri aytish to'g'risida ochiq matn yo'q. Ochiq matn bilan kelgan rivoyatlarning birortasi sahih emas. Dedim. Desam keyin meni hozir ham eshitib turibdi Abdulloh Zufar. Eshitadi-dim ular. Dars oladi ko'pincha. Keyin bizdan keyin o'tirib chiqib yana suhbat qiladi. Chiqib gapiryapti, keyin aytyapti. Mana aytyapti. Omin jahri aytish haqida sahih hadis yo'q debdi. Mana Ato ibn Abi Rabohdan rivoyat deb Imom Buxoriyda rivoyat keltiryapti. Imom Buxoriyda Ato ibn Abi Rabohdan keltiryapti. Ato ibn Abi Raboh kim? Tobiin, Rasulullohni ko'rmagan. Qanaqasiga uning rivoyati musnad bo'ladi? Bilmaydi ya'ni. Buxoriyda nima kelsa rivoyat qila olmaydi. Buxoriyda zino qilgan maymun bir-birini toshbiron qilgan rivoyati bor. Ha? U rivoyatni hech bitta ulamo, olim zinoga dalil qilmagan uni. Faqat bir sahobani ko'rgan, kechirganlari sifatida rivoyat u. Bunga o'xshagan taliqlar bor, bunga o'xshagan qo'shimchalar bor. Ularni musnad deyilmaydi. Buxoriyning kitoblarini nomi nima? Al-Musnadus Sahih deb boshlanadi. Al-Musnadus Sahih min umuri Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam va ayyamihi. Shunaqa keladi. Matnni, hadisni nomi shu. Musnad degani sanad Rasulullohga borgan hadis rivoyatda hadis deyiladi. Buxoriyning sahih deganda Buxoriyni hadislarini sahih, sahih to'plam deganda nima nazarda tutilgan? Ichidagi A'dan Y'gacha hammasi sahih degani emas uni. Musnad mutlaqo sahih. Rasulullohga ulangan har bitta hadis sahih. Endi Atoning gaplari, Atoning gaplari u. Rivoyat sahobadan deyaptilar u, Atoning qarashlari deydi uni. Abu Hanifa aytadilarki, Atodan kam emasman deydilar. Bu masalada Abu Hanifa aytadilar, "Mening manbayim Qur'on" deydilar. Qur'ondan topolmay qolsan, hadis deydilar. Hadisda ham kuchli kuchsizni ajratadilar. Keyin sahobalarga kelganda deydilar, sahobalarni tarjih qilaman deydilar. Chunki ba'zi sahoba kuchli. Ba'zi sahoba keyin bir ikki kun ich eshitgan, shu bilan ketgan u ham sahoba. Fazil, fazilat jihatdan boshqalardan ko'ra ustunda sahoba, lekin kuchli sahobalar bor. 30 ga yaqin Madinada sahoba bor, qolgan bitta ham odam gapirmaydi. 100 ga yaqin sahoba bor, 100 ming sahobaning ichida faqat shular gapiradi. Boshqalar haqqi yo'q. Tarjih qilaman deydilar. Endi ish Atoga kelganda hum rijal va nahnu rijal deganlar. Abu Hanifa hum rijal, nahnu rijal Abu Hanifaning gaplari. Rahimahulloh. Ular ham inson, men ham insonman deganlari sahobalarga tegishli emas. Bugungi odamlar Abu Hanifa ham rijal, men ham rijalman deyapti. Arablarda mashhur, mana chetda o'qib kelgan birodarlar biladi. Ey, menga qara, bu xotinga uylanadigan rijal masalasi emas bu. Bu hadisdagi rijallik bu, ilmdagi rijallik bu, deydi ulamolar. Xo'p. Abu Hanifa dalillari qayerda? Birinchi, Ominni jahri aytmaslik oyatda.
ud'u robbakum tadarruan va xufya. Robbingizga duo qiling tazarru va maxfi holda. Duoning asli maxfiylik o'zi. Duo nima edi? Iltijo edi. Duo iltijo. Allohga duo qilish, amin deyish maxfiy. Alloh taolo Qur'onda maxfiyni buyuryapti. Hadisdan oldin turadi Qur'on. Amallarni qabul qilishlikdagi birinchi manba Qur'on. Qur'ondagi buyruq, Qur'ondagi matnni o'rniga amal qilishlik uchun hadis rivoyat jihatidan Qur'onga teng bo'lish kerak. Agar rivoyat jihatidan Qur'onga teng bo'lmasa, ya'ni mutawatir bo'lmasa, oyat asl hisoblanadi. Tushunarlimi? Qur'on oyat asl hisoblanadi. Qur'ondagi matn tazarru va xufiya deyapti Alloh taolo. Maxfiy holda deyapti. Demak, valadollin amin nima? Duo. Istajib degani. Duoyimi ijobat qil degani. U nima bo'lishi kerak? Qur'onning oyatiga ko'ra maxfiy bo'lishi kerak. Endi Buxoriyning hadisiga kelamiz. İmam Buxoriyning ikkita hadis keltirishligini hali aytdim-ku. Buxoriyning kuchi quvvatini. Ikkita hadis bekor keltirmagan u kishi. Lekin İmam Buxoriy Alloh rahmat qilsin, jumhur tarafda bu ma'noda, Omin Jahmiy aytish tarafdorlar. U kishining fiqhlari shuni taqozo qiladi. Birinchi hadis nima edi? Ida qolal imam g'oyril mag'dubi alayhim va ad-dolli. Qulu amin. Mana shu yerda Jahriy matn bor? Jahriyga dalolat yo'q bu yerda. Ishora bor deydi ulamolar. Jumhur aytadiki, bu yerda ishora bor. Qanaqa ishora? Valadolinni aytgandan keyin ominni aytishlikka payg'ambarimiz buyuryaptilar. Bunda orqadagi odamlarga ominni jahriy aytish haqida buyruq ma'nosi kelib chiqadi. Nimaga qulu amin deyapti deydi. Bizda Hanafiylar bu hadis yetib bormagan emas, yetib kelgan. Abu Hanifa aytadilar bu hadisga. Aytadilarki, bu joyda ominni imom jahriy aytmaganligiga da ishora bor. To'g'rimi? Agar ominni jahriy aytganlariga aytgan bo'lganlarida edi, imom amin desa, keyin amin denglar deyilardi. Valadolindan keyin amin denglar deyilyaptimi? İmam maxfiy aytgan kelib chiqadi. Birinchi imom bilan bir vaqtda aytsin. Degan ma'no ham imom maxfiy aytsin degan ma'no kelib chiqadi deydi. Desa İmam Buxoriy unaqa bo'lsa ikkinchi hadis mana deb hariga hadis keltirganlar. Nimaga ikki xil keltirganlarning dalili shu. Nimaga ikkita hadis keltirdilar? Ikkala sahih rivoyat, ikkinchisida ida ammanal imam kelgan. Qachonki imom ida ammanal imam İmam amin aytsa, amin denglar. Ana bu endi jahriyga dalolat deydi. Shu bilan to'xtasangiz, Hanafiylarni ishi og'ir bo'lib qolganga o'xshaydi. Lekin mana matnni o'rganish kerak, shu matnni ochish kerak endi. Fathul Boriyni ochib, Ibn Hajarni shuni borib ko'ringlar, uyda kitob bor. Ko'ringlar. Fathul Boriyda mana shu hadisni sharhida İbn Hajar aytadilarki, ikkinchisi majoz deydilar. İza ammanal imam degani İza aradal imam at-ta'min deydi. Aminni aytsa degani emas. Aminni maqsad qilsa, aminga iroda qilsa, sizlar ham amin aytinglar degani. Ya'ni valadolindan keyin aminni aytish to'g'risida ixtilof yo'q. İmam aminni aytmoqchi bo'lsa, sizlar ham aytinglar degani. Aytsa degani emas. İbn Hajar o'zi uni majoz deyapti. Misol keltirgan. Qur'oni Karimdagi ida qumtum ila solati fagsilu wujuhakum. Qachon namozga tursanglar yuzinglarni yuvinglar. Namozni yumaymiz-ku biz. To'g'rimi? To'g'rimi? Namozga turganimizda yuz yumaymiz biz. Nima degani o'sha? Ida aradtum iqomata solati shu. Namozni qoyim qilishlikni xohlasanglar tahorat qilinglar degani. Ida aradal imam at-ta'min fa'aminu shu. Buni Ibn Hajar keltirgan Fathda. Demak, mana shu masalada biz yana haligi erk, ya'ni keng bag'irroq
keng fe'lloq bo'lib aytamiz. Xo'p. Ominni jahri aytadigan birorta ulamoga biz aytayotganimiz yo'q. Ular oyatni bilgani yo'q, ular hadisni noto'g'ri tushundi demayapmiz. Matnlar ko'taradi. Ominni jahri aytadiganlar aytaversin. Bizni diyorlarda ominni jahri aytilmayapti. Nimaga? Biz hanafiymiz. Xo'p. Xo'p. Biz hanafiymiz. Hanafilarning dalillarini ko'rsatdik mana. Biz oyatga suyanyapmiz. Ominni jahri aytish to'g'risida ular keltirgan matnlarni biz tushungan, hanafilar tushungan ma'nosini keltiryapmiz. Hech kim bunga raddiya bera olmaydi. Biz shunaqa tushunamiz. Imom Abu Dovudda rivoyat bor. Duoning eng yaxshisi maxfisi degan. Duoning eng yaxshisi maxfisi degan hadislar bor. Ominga duoga tegishli bir qancha hadislar bor. Barchasi afzaliyati maxfi aytishligi. Dalilimizni keltiramizmi? Endi bo'ldi qilinglar deyishimiz kerak. Ta'na qilishlikni bo'ldi qilinglar. Abu Hanifaga hadis yetib bormagan degan gap nimasi u? Biz aytmayapmizki bu gaplarni boshqa mazhablarga nisbatan. Bizni ulardan farqimiz shunda deyishimiz kerak. Ana o'shanda ular o'rniga o'tiradi inshaalloh. Robbil alamin. Xo'p. Bugun aqida bo'yicha, fiqh bo'yicha bittadan masalalarni ko'rib chiqdik. Paypoqqa mahs torish to'g'risida kimdir bir savol bor. Boshida Shayx Ahmadullayevni kitoblarida ham shu Turkiyadagi Turkiyadan kelgan bobolar Ishalmest. Shuni avvalida mumkin bo'lib turib, keyin hozir mumkin emas deyshtdi. Shu to'g'risida. Ha. Endi u ya'ni sanoatga tegishli narsalarni holatini ko'rish kerak. Umumiy ma'noda bizda 6 ta yoki 7 ta shart topilsa, javobga mahs tortish bor. Lekin paypoqqa mahs tortayotganlar bor bugun, paypoqqa oddiy. O'sha Hazrat rahimahulloh fatvo berganda o'sha ishal, ishal best o'zi. Ashal degani. Yengil deganida. Sahl borki ashal. Oson oson mahs tortadigan narsa degani. Buni Alloh rahmat qilsin Yahyo hojaga olib kelgan edi. Birinchi Turkiyadan. Olib kelganda kelib, uni kiyib yurib ko'rishdi. Shartlarini o'rganib ko'rdik. Shurun buloniyda 7 ta shart keltirgan. Shundan 6 tasi mahsusga tegishli. O'sha shartlari hammasi ko'rildi, o'rganildi, tushadi shunga. Tushadi va unga joiz deyildi o'sha paytda. Keyinchalik ular sanoatda biroz o'zgartirdi, shekilli nimadir bo'ldi. Keyin uni zikr ahlidan so'rang. Hay'ati ruxsat bermadi, joiz emas dedi. Ehtiyot yuzasidan. Chunki ibodat ehtiyot yuzasiga qurilgani yaxshi. Lekin oddiy shu paypoqqa mahs tortib olishyapti. Oddiy. Yengil tarzda interaktiv qilaylik. Bir kishi aytib bersin, javobga mahs tortish masalasini. Ro'baroyimizga keldi bir kishi. Paypoqqa mahs tortaman deyapti. Dalil hadislarda bor deyapti. Va 3 hadis bor, o'sha hadisni keltirdi. Imom Abu Dovudda bor, Nasoiyda bor, Imom Termiziyda bor rivoyat. Va Termiziy hadisni Hasan degan. Hasan hadis degan. Mana shunga ko'ra paypoqqa mahs tortyapman men dedi. Javrab deb kelgan paypoq deyapti. Nima deb javob beramiz? Hozirgi ixtiloflardan bittasi bu ham. Buni ham batafsil o'rganib qo'ymasak, bu ko'p mana hozir qish kiryapti, endi boshlanadi. Imomga o'tyapti ba'zilari shular. Namoz namoz bo'ladimi? Bu masalada biroz kamayib qolmaganmi hozirda? Menimcha kam emas. Qaza dinamerasi. Yo'q, men bari. Ya qilishyapti-da. So'ramay topdi-yu. Xo'p, ilmiy jihatdan qarab qo'yishimiz kerak baribir. Tahoratda asl hali aytganimizdek oyat.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين أرجلكم فاغسلوا أرجلكم تورم أياغينلارني يوينلار خب پایپاقا مخصدارت یدکن و پایپاقا مخصد تاشتگن ترغب قلیتکن آدملر بلن گپ لستنگیز اولر آیتکه حدیثکه عمل قلمن دیده ما آیتکه کوره یو دییمز بز برینچ آیت تا قنه مخصدارتش مخصد قنه ارجو لیکم ارجو لیکم دیسه ارجو لیکم دیسه شیعه بولد یا قرائت شیعه بومیده ارجو لیکم دن آیا که مخص تارچنیکنی چکره من پایپاق قدسه پایپاق یوگد ده جوراب یوگد ده مخصی یوگد ده ارجو لیکم بولسه آیا که پراموی مخص تارچنیکنی دور کب قلده بونی شیعه لر تارته ده این ده ارجو لیکم متواتر قرائت توره اونده بز نمه چونمز دیسه قچان کی آیا اینگلر یولگن خالده مخصی کیسنگ لر oyog'inglarni maxs tortinglar bo'ladi. Maxslik oyoqqa maxs tortinglar bo'ladi. Bunga dalil maxsa haqidagi hadislar. Xo'p, oyatda nima ekan asl? Oyoqni yuvish ekan. Xo'p, nimaga maxsiga maxs tortamiz? Ana endi savol, ikkinchi savol. Nimaga maxsiga maxs tortamiz? Qanaqa dalilga suyanamiz? Qur'onda buyruq, oyoqni yuvish nima? Farz. Faghsilu buyruq. Qur'onda farz buyruqni o'rniga, Qur'ondagi oyatning ma'nosini o'rniga nimaga maxsiga masx tortamiz? Ha, oddiy hadis emas u. Hali aytdim, e'tibor bergan bo'lsangiz. Oyatdagi buyruqni istisno qila oladigan hadis oyatning kuchida mutawatir bo'lish kerak. Maxsiga masx tortish hadislari mutawatir 80 ga yaqin sahoba rivoyat qilgan. Abu Hanifa rahimahulloh aytadilarki, mahsiga masx tortishlik hadisi menga 80 ta sahobadan rivoyati kelmaguncha ruxsat bermaganman deganlar. Chunki oyat turibdi-da, Alloh yuving degan narsaga Abu Hafsni yoki Huzaylni Huzayl ibn Shurahbilni gapi bilan amal qilib ketilmaydi. Bu Ibn Qayyimning gaplari. Xo'p, demak, mahsiga masx tortishlik hadisi rivoyat jihatidan quvvati oyatga teng. Endi oyat yuving deyapti, mahsiga masx tortishlikni hadis aytayapti. Ikkalasi teng-teng kelib qolsa, nima bo'ladi? ixtiyorli bo'ladi endi. Xohla yusin, xohlasa maxs kiyib olib masx tortsin bo'ladi. Lekin afzal qaysi bo'ladi? Yuvish. Nimaga? Buyruq oyatniki. Ana kim oyat sunnatga amal qilyapgan ekan? Mana shuni har doim urg'u berish kerak. Qur'onga, sunnatga, salafga ergashaman degan odam Qur'onga, sunnatga ergashsin. Men shu gapni bir kishiga aytsam, dalilda bu endi. Abrori gaping chiqqani yo'q hozir. Abu Hanifaning shaxsiy fikri chiqqani yo'q. Hech kimning gapi yo'q. Qur'onda yu degan deyapman. Maqsiga masx tortgin, maqsad teridan bo'ladi. Maqsiga masx tortgin degan deyapman. Desam o'ylab turib, endi ulamolar ixtilof qilganda bunda deyapti. Umumiy gap. To'xta, ulamolar ixtilof qilgan. Nimada ixtilof qilgan? Men senga ulamolarni misol keltirmayapman. Oyat Sunnat bilan kitobi sunnat deyapsan, mana oyat, mana hadis. Qaysinsiga amal qilasan? Xo'p, endi javrabga masx tortish hadisi. Bunga keldik endi. Javrabga masx tortish hadisi 3 dona. Mutawatir masligi aniq uni. 3 dona hadis bor. Abu Davudda bor, Imom Nasoiyda rivoyat bor, Imom Termiziyda rivoyat bor. Abu Davuddagini zaifligi haqida Imom Abu Davud o'zlari aytganlar. Nasoiydagini ham zaifligini muhaddislar aytgan. Imom Termiziydagi hadisni Imom Termiziy hasan deganlar o'zlari. Qolganlar ba'zi rivoyatlarda uni zaif deyishgan. Zaifligini hozir aytaman nima degani.
Qolgan rivoyatlarni yaxshi e'tibor bering. Qolgan javrobga masx tortish rivoyatlarining barchasi javrob lafzi bilan kelgan va sahobalarning amallarida kelgan sahihlari. Sahobalar shundoq qildi, sahoba bundoq qildi, sahoba masx tortib bo'lib kelgan. Tushunarlimi? Endi savol. Qur'onga amal qilaman, sunnatga amal qilaman degan odamlarga. Qur'onda Alloh taolo yuv deyapti. Mutawotir hadisda masxiga masx tort deyapti Payg'ambar alayhissalom. Javrob hadisi qanaqasiga ehtimoliy bo'lgan, zaif bo'lgan Imom Termiziy Hasan desalar da boshqalar u tomonidan tanqidga uchragan hadis seni ibodatingda ko'nglingni xotirjam qilyapti. Qanaqasiga? Sen qanaqa taqvodor odamsan? Sen qanaqasiga Allohning oyatini, buyrug'ini chetlab o'tib, paypoqqa mahsul deyapsan? Qayerda bor? Mana shu kuchdagi hadis oyatga qarshi yarashligiga. Bu javob yo'q o'sha. To'xtaydi. O'zi hidoyatda ham agar oyog'i yuvsa, o'sha ubudiyatmi? Mana ma'nosi naqa bo'lgani uchun o'sha yaxshiroq deb kelgan joylar ham bor emasmi? Yuvish oyatda-da. O'zi yaxshiroq deb kelgan joylar ham bor. Afzal, unga ixtilof yo'q. Yuvish oyatda buyruq. Siz yuvsangiz, oyatga amal qilasiz. Ba'zi tasavvuf ulamolari, ya'ni ruhiy tarbiya ulamolari kasallik, shar'iy uzr bo'lmasa, haligi yengillik sifatida maxsiga mas tortishlikni afzal deb bilmaydi. Hatto ba'zilar shu nafsini qiynash uchun maxsini yirtib olar ekan. Shu yana nafsga suyanib tortib ketmaydi. Nimaga afzalga amal qilish ma'nosida? Bunda maxsiga mas tortishni inkor qilish yo'q. Afzalga nafsim ya'ni yengilligiga ketib qolmasin degan ma'noda. Hozir domla bu aybga mas tortaman deyishlik o'zi noshukurlik. Yana u noshukurligi, uni boshqasi boshqa masalada. Biz ilmiy jihatini shunaqa qotirib qo'yishimiz kerakki, ko'rgan, eshitgan odam bo'ldi, haqiqatda deyish kerak. Endi javrobga hech qanday shartlarsiz. Javrob deganda paypo deb tarjima qilyapti bular. Paypoqqa hech qanday shartlarsiz masx tortish joiz degan birorta ulamo yo'q. Bu ham kuchli gaplardan. Hech bitta olim aytmagan paypoqqa hech qanday shartlarsiz tortaver deb. Demagan. Buni topilishi kerak, albatta shartlar topilishi kerak. Buni sababi bor. Nima uchun shart qo'yishgan? Nimaga Abu Hanifa rahimahulloh dastlabki qavullarida munaal bo'lsin, kavish qismi terilik bo'lsin deyaptilar, mujallat bo'lsin deyaptilar. Nimaga ikkita shogird musahham bo'lsin deyapti, issiq tutadigan pishiq to'qilgan bo'lsin deyaptilar. Nimaga 6 chaqirim yursa bo'ladigan bo'lsin deyaptilar. Nimaga suv o'tmagan bo'lishi kerak? Nimaga shaffof bo'lmasin deyaptilar? Nimaga shart qo'yilyapti? Kim aytadi? Nimaga shart qo'yilyapti? Nima hadisda shart yo'q? Vaqt zaman o'tishi bilan o'zgarib qolmasdi. Yo, o'zi turli xil bo'ladi javrobni anaqalari. Hattoki Imom Shofiiy rahimahulloh terilik bo'lsin deganlar. Qattiq shartlardan bittasi Imom Shofiiynik. Nimaga terini shart qilib qo'yibdilar? Nimaga? Safar bu ham bitta shart. U shart qo'yilgan shartlardan bittasi. Nima uchun shart qo'yilyapti? Shart qo'yishdan maqsad nima? Yuqoridagi usulga e'tibor bersangiz chiqadi. Men usul aytdim sizlarga. Asos Qur'on. Qur'onni oyatdagi buyruqni o'rniga yarash uchun hadis mutawotir bo'lish kerak dedik, to'g'rimi? Hadis mutawotir nimaga? Maqsiga. Javrob hadislari mutawotir emas. Nimaga javrobga fuqaholar, barcha fuqaholar, Abu Hanifa, Imom Shofiiy, Imom Ahmad, Imom Malik, Imom Ahmad rahimahullohda bitta qavul xolos, umumiy tortsa bo'laveradi degan, lekin u kishi ham shart qo'ygan. Qambali mazhabini eng ko'p zikr qilinadigan kishilardan bittasi Ibn Taymiya. Musahham bo'lsin degan u kishi. Pishiq to'qilgan, issiq ushlaydigan bo'lsin degan.
piymaga o'xshagan narsani aytgan u kishi ham. Nimaga? Yuvoli degan darajada bo'lish kerak. Nimada? Yuvoli degan darajada. U shartlari, o'sha shartlar naqshiga yaqinlashtirish. Ana shu gap. Tushunyapsizmi? Javratni sifati maqsadiga yaqinlashtirish uchun maqsadlari shu. Javratdagi sifat maqsadiga yaqinlashsa, maqsad haqidagi rivoyatlarning ostiga kirib qoladi bu. Endi oyatni o'rniga bunga amal qilsa bo'ladi. Fuqaholarni diroyati shu joyda. Faqihlarimizni o'zini fikriga emas, havoi nafsiga emas, dinga bo'lgan tashvishlarini inikosi shutdi. Nima uchun javrobga shart qo'yadi? Desa, o'sha shart bilan maqsadga o'xshab qolsin. Nimaga mujallat deyapti? Terilik bo'lsin deyapti. Chunki maqsad teridan. Kavush qismi teri bo'lsin hech yo'q. Nimaga? Maqsad teridan. Nimaga pishiq bo'lsin? Chunki maqsadni shartlari topilsin bunda. Maqsadda yurish chaqirim hisob yo'q. Javrobda bor. Nimaga javrobning sifati maqsadga o'xshasin? Maqsadga o'xshasa nima bo'ladi? Dalil. Javrobga maqsad tortayotgan paytida maqsadga o'xshagan javrobga maqsad tortayotgan bo'ladi. Maqsad hadislari uni o'zini ichiga oladi. Keyin oyatni o'rniga yaraydi. Shuning uchun Muxtor Shinqiti aytadilarki, hech qanday shart qo'ymasdan paypoqqa maqsad tortib yurgan odamlarning dalili shiyalarning dalilichaligi emas. Dalili yo'q ular. Ular havoi nafsiga ergashyapti. Ularga dalil keltirsangiz, ulamolar ixtilof qilgandan boshqa gapga o'tmayapti. Qaysi ulamo ixtilof qilgan? Mana usul turibdi, oldingda usul turibdi, qo'y. Mazhablarni ham qo'y. Oldingda usul turibdi, Qur'on yuv deyapti. Yuvish buyrug'ining o'rniga maqsadiga maqsad tortish hadisi mutawatir kelib turibdi. Imom Termiziyning hadisi, bitta o'zlari hasan degan, qolganlari zaif degan, qanaqasiga zaif hadisni Qur'onning oyatini o'rniga ishlatasan. Umumiy xulosa shu. Mana bu usul, buni yaxshi o'rganib olsak, har qanday odamga to'g'ri tushuntira bilamiz. To'g'ri tushunsa qabul qiladi. Demak, paypoqqa maqsad tortib yurgan odamning tahorati tahorat emas. Tahoratsiz namoz bo'lmaydi. Bu odamlar o'sha o'zlarini tarafkashliklariga qurbon bo'lgan odamlar. Endi Imom Termiziyning hadislariga keldik. Imom Termiziyning hadislari Abu Qays va Huzayl ibn Shurahbillardan rivoyat qilingan. Bularni yozib qo'yinglar. Abu Qays, Huzayl ibn Shurahbill. Bu ikki kishini rivoyatidagina javrob kelgan. Javrobga maqsad tortdilar hadisi bor-u. Javrobga maqsad tortdilar hadisi Abu Qays va Huzayl ibn Shurahbildan gina rivoyat qilingan. Qolgan barcha roviylar o'sha rivoyatda maqsadiga maqsad tortdilar degan. Muhaddislar aytadi, Abu Qays bilan Huzayl ibn Shurahbil hech kim aytmagan gaplarni gapirib yurgan odamlar deyishgan. Ya'ni muhaddislar jamoasi bor. Mana kufiylar bor, basriylar bor, Madina ahli ulamolari bor. Hadisni rivoyat qilar ekan Madina ahli ulamolari, Kufa ahli muhaddislari, Basra ahli muhaddislari mana shu hadisni, Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisni boshqa tariqalarda maqsadiga masx tortdilar jumlasi bilan rivoyat qilgan. Bir dona Huzayl ibn Shurahbil va Abu Qays buni javrobga maqsad tortdilar deb rivoyat qilgan. Demak, bu rivoyatni kuchli bo'lgan muhaddislar rivoyatiga muxolif qo'yib bo'lmaydi. Matn jihatidan ham paypog'iga maqsad tortib yurgan odamlar bechora odamlar, tahorati yo'q odamlar. Endi nima qoldi? Bunga amal qilmaslik uchun tarafkashlik qoldi xolos. Oyat turibdi.
yu deyapti. Hadis mutawatir maqsiga maqsad tortiq deyapti. Javrabga qo'ygan fuqaholarning barchalari qo'ygan shartlar javrabni maqsiga yaqinlashtirish xolos. Yana nima deb qo'yishadi? Abu Hanifa umrining oxirlarida paypoqqa maqsad tortishga qaytgan ekanlar deydi. Ey inson, paypoqqa emas. O'sha shogirdlar aytgan shartlar qo'yilgan maqsiga yaqinlashtirilgan javrobni aytirgan. Endi 3 narsa qoldi. Qur'onga amal qilish, yuvish, hadisga amal qilish, maqsiga maqsad tortish, fuqaholarning shartlari bo'yicha javrobga maqsad tortish. Eng afzali nima? Yuvish. Buni o'rniga o'tadigan, bundan ko'ra sal savobi kamroqi maqsiga maqsad tortish. Endi bundan ham ko'ra savobi kamroqi bu ehtiyot yuzasidan bu. Paypoqqa javrobga. Bor, bor. O'sha haligi eshxiliga o'shaning uchun ruxsat berilgan. Maqsadga o'xshagani uchun. Endi bu joyda yana bitta gap bor. Javrob to'g'risida sahobalardan 13 ga yaqin sahoba bor. 13 ta sahobadan rivoyat bor. Javrobga maqsad tortish rivoyat sahobadan mavquf. Amal sahobaning amali. O'sha 13 ta sahobani javrobga maqsad tortishi to'g'risidagi rivoyatlarni o'rgangan ulamolar javrobning sanoati to'g'risida ixtilof qilishgan. Qanday yasaladi? Nimaga? Nimaga ixtilof qilishgan? Chunki javrob Madina ahlining sanoati emas. Chunki tuproqda, turpoqda yurgan odamlarga javrob yu kerak emas u. U javrob Yamanning sanoati, Shomning sanoati. Lug'atlarda ko'rsangiz, nima deb kelgan? Kavrab deb kelgan. Kavrab. Kavrab. Kavrab kelgan, to'g'rimi? Nimaga kavrab deyishgan? Javrab kavrab bo'lgan. Nimaga desa, bu sanoat bu kalima arabcha emas. Forscha bu. Asli nima bu? Asli go'r po. Go'r po. Ya'ni po oyoq degan. Ko'milgan degani. Ha, go'r o'zimizni go'r. Ali qoni buni qabr rijil degan. Oyog'ini qabri. Haqiqatda qabrga o'xshaydi-da bunda lahati bor. Tushunyapsizmi? Go'ripo. Mana shu go'riponi sanoati forsiy bu. Forslardan kelgan, arablarga kirgan, forslar fath bo'lgandan keyin bularni mamlakatlari sovuq, sovuq joylarda bu kiyilgan. Oyog'ining rijli, ya'ni rijilning go'ri qabri. Go'ripo arablarda g yo'q. Buni K deb o'qilgan. K u rob P yo'q, B deb o'qilgan. Oxiridagi O tushib qolgan. Kavrab shu. Demak, asli kavrab, keyin javrab bo'lib ketdi. Hodir chorob deydi Xorazmda. Hodir ham chorob deydi poypoqni. O'sha lug'at demak istilohda bor. Go'ri po bo'lgan, keyinchalik kavrabga aylandi. Sanoat har xil bo'lganligi uchun har joyda har xil bo'lgan. Rusiyada, Sibiriyadagi kavrab pima shu. Hatto o'sha sanoatda lug'atlarda maxsining ustidan kiyiladigan narsa deyilgan. Ba'zi sanoatlarda. Maxsi o'zi maxsi terilik. Ustidan yana bir narsa kiyib olinar ekan. Demak, u juda pishiq narsa. Pishiqligida ba'zan maxsidan kuchli narsa. O'shaning uchun ixtilofi bo'lganligi sababli ixtilofga lug'at e'tiboridan musoadasi bo'lganligi uchun, imkoniyati bo'lganligi uchun bunda ixtilof qilingan. Ixtilofli masalalarda demak shartlar qo'yib javrobga javrobni maqsiga yaqinlashtirilgan, o'shandan keyin ruxsat berilgan. Demak, bugungi kundagi paypoqlar oddiy hech qanday shartlarsiz mumkin emas va bugungi kundagi paypoqni sanoati, hozir biz kiyib yurgan paypoqni sanoati 100 yil bo'lmadi. 100 yil bo'lmadi shunga.
qanaqasiga Qur'oni Karim, hadisi shariflar davridagi javrab sanoati o'sha paytda qilingan oyoq kiyimini bugungi hozir chiqqan neylon paypoqlarga qiyos qilinadi. Mutlaqo joiz emas va bularni yana qaytib aytamiz. Aldashyapti. Sodiq Samarqandiy birodarimiz savol bo'lganda to'g'ridan to'g'ri nima dedi? To'g'ridan to'g'ri. Men o'shanda raddiyasini berdim. Aytdiki, bu masalada ixtilof bor. Hanafiylar ruxsat bermagan, Shofiylarda ruxsat. Dedi ketdi bu yo'g'i. Ana shu jumlalar ahli ilmi jumlasi emas. Hanafiylar ruxsat bermagan emish. Ruxsat bermagan odam yo'q javrobga. Hamma ruxsat bergan, faqat shartlar bilan, mana bu masal aytgan usul bilan bergan. O'sha usul topilsa hamma ruxsat bergan. Hanafiylar ruxsat bermagan, Shofiylar ruxsat bergan. Aksincha Shofiylar terili bo'lsin degan. Qat'iy. Terili bo'lgan Shofiylarniki eng qattiqlardan bittasi. Teri bo'lsin, kalish qismi, kavush qismi teri bo'lsin degan. Keyin ozgina o'tgandan keyin hozir Hidoyadan dars berayotgandi, yaqinda Hidoyada javobga kelib qoldi. Qarasa, Hanafiylar ruxsat bergan. Ikkita shogird ruxsat bergan. Abu Hanifa keyinchalik umrlarini oxirlarida ruxsat berganlar. O'shanda ham bizni mana kiyib yurgan paypoqqa emas, 1000 yil oldingi, 1300 yil oldingi o'sha Yaman sanoatidagi, Fors sanoatidagi ba'zi lug'atlarga ko'ra maqsidan ko'ra pishiqroq bo'lgan. Teridan emas xolos. Boshqa materiallardan qilingan. Oyoq kiyimiga ruxsat berishgan. Ruxsat bergan, demak ilmiy gap emas. Odamlarga nafsiga yoqadiganroq gapda bu endi. Paypoqqa maqsadorsa bo'laveradi desa, go'yo bir narsaga fatvo top berdi. Oson, eng o'zi tahoratda odam eng erinadigan joy oyog'ini yuvish. To'g'rimi? Hech kim bu betini yuvishga erinmaydi, qo'lini yuvishga erinmaydi. Oyoqqa kelganda erinadi. Ha, bunga gapirsa, demak, bular oyatga ergashmayotgan ekanmi? Bular hadisga ergashmayotgan ekanmi? Bular oyog'ini yuvishga qiynalyapmizmiz deb nafsiga ergashayotgan ekan. Nafsiga ergashayotganga dalil yo'q ekan demak. Endi orqaga, ya'ni bahonaga yo'l yo'q. Mana bu suratda, demak, fiqhiy masalada buni ham yaxshi o'rganib qo'yishimiz va ro'baro'yimizga bu masalalar kelgan paytida qanoat hosil qiladigan darajada yetkazib qo'yishimiz kerak. Buguncha menimcha yetadi shu masalalarimiz. Chiqishnichida. Chunki shu shunaqa bir mahallada emaski, shunaqa odamlar ko'pda. Xo'p, assalomu alaykum. Kaklik va bedanani qafasga solib, ustuni berkitib qo'yish joizmi? Joiz bo'lsa dalil, joiz bo'lmasa bunga ham dalil keltiring, iltimos debdilar. Xo'p, bedana boqish joizmi o'zi birinchi? Bedana boqish joizmi? Kaklik boqish joizmi? Qafasga solib desa joiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytdiki, "A'udhu billahi minashaytonir rojim va xalaqa lakum ma fil ardi jami'a" dedi. Va xalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Sizlar uchun yer yuzidagi hamma narsani yaratdi. Lakum foyda uchun-da, lom. Foyda uchun, bizni foydamizga xizmat qilsa bo'ldi. U xoh moddiy bo'lsin, halol yo'l bilan, xoh ma'naviy bo'lsin, foyda bo'lsa bo'ladi. Bedanani sayrashdan bir odam ma'naviy ozuqa olsa joiz deydi ulamolar. Undan tashqari Umayr hadisi bor. Nabi sallallohu alayhi vasallam ketib tursalar, Umayr sahobadan kichkina yosh go'dakni qafas ochib yig'lab turganini ko'rdilar. Va savol berdilar. Ya Umayr, ma fa'ala an-nughayr dedilar. Uchib ketganimi, nimadir bo'lganida, qafasda turganini xullas. Ey Umayr, seni qushchangga nima bo'ldi dedilar. O'zi oddiy gap shu. Ulamolar aytadi,
İbn Qayyim aytadılar ki, mana şu hadisten 70 ta foyda olgan ulamolar. 70 ta foyda. Osha foydalardan bittasi qapasda qush boqish mumkinligi. Chunki nimaga sen qapasda boqma demadilar-da? Payg'ambarlar bilan boshqa odamlar o'rtasidagi farq. O'rni kelganda buni ham bilib qo'yaylik. Payg'ambarlarda ro'barolarida birorta munkar ish bo'lsa, indamay qolishlari mumkin emas. Chunki indamay qolishsa nima bo'ladi? Indamay qolishsa u taqriri sunnatga aylanib qoladi. Indamaganlari ham sunnat bo'ladi-da. Rasululloh ko'rdilar, indamadilar. Nima bo'ldi? Taqriri sunnat bo'ldi. Qisa bo'ladigan ish bo'lib qoldi. Payg'ambarlar boshlariga nima kelgan taqdirda ham munkarni munkar deyishlari kerak. Nima uchun buni aytdim? Bugun ulamolardan ta'na qilyotgan odamlar nimaga mana buni aytmayapsiz? Nimaga buni indamayapsiz deyapti. Yo'q. Payg'ambarlardan boshqa har qanday ulamoning qarshisida munkar ish bo'ladi va uni indanmay qolishlik fursati bo'ladi. Munkar ishga indalmay qolishlik payg'ambarlardan boshqalarning ishi. Payg'ambar indamay qolishi mumkin emas. Qush qapasda boqilgan ko'rinib turibdimi? Boqilgani agar mumkin bo'lmaganda uni aytardilar, boqma derdilar. Endi ustini berkitib qo'yishligi u o'sha sohaning mutaxassislariga oid. Agar u unga zulm bo'lsa, zarar bo'lsa, joiz emas. Zulm qilish noto'g'ri. Lekin uni boshqasidan ko'zini berkitish, sayrashini ko'paytirish, ba'zi o'zini anaqalari bo'lsa joiz. U sanoatiga qaraydi, o'ziga yarasha. Yana bitta masala ham bormi? Ozodlikda yashayoladigan sharoitda bo'lsa mumkin emas. O'sha joyda qo'yib yuborsa yashayoladigan bo'lsa bu afzaliyatga kiradi, lekin joiz. Umumiy kelganda. Umumiy lakum kalimasi kelgan. Endi ular ularga dalil kerak emas. Ushnaqalardan bittasi aytibdi, agar abror jannatga kirsa men kirmayman deyapti. Ushnaqa odamlarda ular. Yo, endi Alloh uni ham anaqa qilsin, jannat keng joy. Alloh bizga ham jannat nasib qilsin. Ularda shunaqa narsa, ular dinga ergashatgan odamlar emas. Men buni isbotini hayotda ko'rib kelyapmiz. Dinga, dalilga, matnga ergashgan odam shaxsni chekaga surib qo'yadi. Ular shaxsga nisbatan adovati bor. Abror jannatga kirsa, men kirmayman deyapti. Shuning uchun dalil keltirdik, ergashgan ergashadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam dalil keltiradilar, oyi yordilar, ergashgan ergashdi, ergashmagan oyi ko'raman, nima dedi? Sehrladi meni dedi. Bu nafsiga ergashganga gap bo'lishi mumkin emas. Demak, sahobalardan bir qancha kuchli sahobalar Hajjoj zolimning davrida yashab, unga hech narsa deyolmay qolganlari bo'lgan. Deganlari bo'lgan, ko'pchiligini qatl qildi Hajjoj. Abdulloh ibn Zubayrni qatl qildi, boshqa sahobalarni qatl qildi, lekin ba'zi sahobalar indalmay qoldi. Indalmay qolishligi sahobalarning ojizligiga dalil bo'lmaydi. O'sha paytda indamay turishlik o'sha ma'noda to'g'ri bo'lgan. Ularga ergashgan sahobalar yoki shogirdlar alohida matn yozishgan keyin. To'g'rimi? La naral khuruja ala a'immatina va bulatu umurina va injaru shu. Javrdan zulmdan kelib chiqqan. Zulm qilsalar ham ularga qarshi xuruj qilmaymiz degan. Bu o'sha sahobalarning ta'limini olgan odamlarga xuruj nima bo'ldi oqibatida? Sahobalarga ham, keyingi ummatga ham zarar berdi-da. O'shaning uchun aytayapman men. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ko'rganlarida indamay qolishlari mumkin emas. Bu sifatni olib hamma odamga yopishtirish to'g'ri emas. Lekin qiziqligi shu gapni gapirayotganlar o'zi Abu falonda bekim olgan. O'zini kimligini bilmaysiz. Bilmaysiz. Qidirib topa olmaysiz. Mana eng mashhurlardan bittasi bor. Eng mashhur demaylik. Eng jirkanchlaridan bittasi bor. Burxoniddin ibn Ziyoviddin degan. Kim degan savolni bering, hech kim bilmaydi.
Uni kim masalan, kim, nima bilan shug'ullanadi u? Uning orqasida kim bor? Qayerda o'tiribdi u? Faqat musulmonlar to'g'risida birorta ateist bilan bahslashganini ko'rmaysiz. Birorta islomga muxolif bo'lgan odam bilan bahslashganini ko'rmaysiz, ilmiy harakatni ko'rmaysiz. Faqat musulmonlarni ichiga o'tirib olib, ixtilofli haliga aytganimizdek 50 ta ixtilofli masalani qo'zg'ab o'tiradi. Bularni musulmon ekanlik ehtimoli yo'q deyarli. Chunki musulmon bo'lsa bu ishni qilmaydi. Uni gapini qo'llab-quvvatlayotganlar ham Abdurahim Shoshiy degani bor. Hozir bu anaqa nomini qo'yib olgan. Alixon Torasog'uniyning nomini qo'yib olgan odamlar bor. Alohida guruh ya'ni. Bular hammasi yo 2 yoki 3 ta odam bo'lishi mumkin. Yoki bir tashkilot o'tirib, ularga kompyuter olib berilgan, o'tirgan jo'rchilar bo'lishi mumkin. Ehtimoldan xoli emas. Bu bor, bu qo'lga tushgan bular. Qo'lga tushgan Oyisha Siddiqa deb nomini qo'yib olgan. O'zini asl nomi Jorj. Umar haqlimi, Ali haqlimi deb post qo'yadi. Chunki musulmonlar o'rtasida shia sunniylik ixtilofi janjali bor. Bu janjalni kuchaytirish uchun shunaqa bahslarni qo'yadi. Nomi Oyisha Siddiqa. Nomi Burxoniddin. Asli tagini ko'rsangiz, bu zoti tayini bo'lmagan bir valati zinoyam bo'lishi mumkin. Kimligi noma'lum. Nimaga valati zino deyapman? Chunki yetimxonalarni. Bularni qadar taqdiri hayoti tomon bo'lgan. O'qitilgan, tayyorlangan strategiya odamlari. Olib keladi, o'tkazadi. Otasi yo'q, onasi yo'q, otasi tayini yo'q, onasini tayini yo'q. Tashab ketilgan, axlatxonadan topib olingan. Olib kelingan nomini Burxoniddin ibn Ziyoviddin qo'yib qo'yilgan. Qani inkor qilsinchi chiqib, "Men mana, yuzim mana" desin. Deyolmaydi. Nimaga? Aniq valati zino bular. Ko'p ehtimol bilan. Mana bu shart bilan. Nima uchun? Chunki bularda vazifa bor. O'tiradi, vazifador tepasida boshlig'i bor bularni. Mavzudan tayyorlaydi. Ha, mana qarangda sizga yana bitta savol bor. Men bir odamni yomon ko'rsam, mana siz bir odamni yomon ko'rasiz. 3 soat suhbatini eshita olasizmi? Qana qilib eshitasiz? Yomon ko'rgan narsangizni 3 soat suhbatini eshitib mumkinmi? Juda qiyin masala. Ular 3 soat meni yomon ko'radi, 3 soat suhbatni eshitadi. Orada bitta joyda aha deb yo'talib qolgan bo'lsam, o'shani ham oladi. Uni ham ko'rgan bo'ladi. Kasalga o'xshaydi, deb. Ha. O'sha bu deganim bular ya'ni haqiqiy dinni g'amini yiyotgan, o'zini to'g'ri yo'lda, bular xato deyotgan odamlar emas. Bular vazifalik odamlar. O'sha yetimxonadan olingan odamlar. Otasi betayin odamlar. Bularning onalari o'shnaqa odamlar. Agar o'shnaqa odamlar bo'lmasa, bular bunaqa ish qilmaydi. Mumkin emas. Qila olmaydi bunaqa ish qilish sof odamlarni qo'lidan kelmaydi. Ya'ni bunaqa jur'atkor bo'la olmaydi. Dinga, islomga jur'atkor bo'la olmaydi. Imom Shofiiy ilmiy majlisda o'tirganlarida oralariga bir narsa kelib tushdi, o'yinchoq. Bolalar o'ynayotgandi ko'chada. Topga o'xshagan bir narsa tap bitib tushdi. Ulamolarning haybatidan bolalar o nariyoqda haybatlanib turishdi. Yosh bolalar ulamolarni majlisga kirib keta olmaydi-da, haybat qiladi. Shunda bir bora shart kirdida majlisga kirib, haligi narsani olib chiqib ketdi. Shunda Imom Shofiy aytganlar, shuni zotini bir ko'ringlar, shu toza bo'lmasligi mumkin dedilar. Surishtirsa shunaqa chiqdi. Shunaqa chiqdi. Bularni men bekorga aytayotganim yo'q, bularni dalili bor tagida. Bular toza odamlar emas. Bular hayotda shunaqa odamlar. Ba'zilari hozirgi kunni tili bilan aytganda o'sha ish jinsal galiboy ham bo'lishi mumkin. Chunki galiboylar nima uchun sof musulmonlarni yomon ko'radi? Sof musulmonlar galiboy bo'lmagani uchun. Yomon ko'radi, deymi? Ha. Alkash nima uchun yomon ko'radi sizni? Ichmaganingiz uchun. Fohisha nimaga meni qalbim pok deyveradi? Qalbi pok bo'lmagani uchun. Tushundingizmi? Nimaga ro'mollikka osilib oladi? O'sha uni qarshisida oyna turgani uchun. Bular shunaqa odamlar, shunaqa razolat, rasvo odamlar,
o'sha bu gapni gapirib yuborishlikka jur'at musulmonda topilmaydi. Abror jannatga kirsa men kirmayman deyish. Bu jur'at Buti haqlarida ham shunaqa degan ba'zilari. Arabcha matnlarni ko'rganman men. Buti jannatga kirsa men kirmayman deydi. Bular toza odamlar emas. Strategik odamlar, kimdir bularni boshqaryapti. Nimaga bo'lsa tortaveraman. Oyat turibdi men. Oyat aytibmiz. Hozir men o'zimni gapimni gapirdimmi? Yo'q. Dalil keltirdik, butun sarafni fahmini keltirdik. Bir soat gapirsam, bir soat yana keltiraman. Bular maqsadli odamlar. Bizga ergashmaslik uchun yoki bizga ergashishi mumkin bo'lgan odamlarni ko'zini ham g'alat qilish uchun bu ishni qilishyapti. Yana aytamiz, kuchlari yetmaydi. Biz emas asl muhim mavzu. Biz dunyodan o'tib ketsak yana chiqaveradi. Ya'ni himoya qiladigan dini uchun dinini yetkazadigan odam odamlarning shaxsiyatiga bog'liq bo'lib qolmagan. Alloh taolo diniga himoya qiladigan odamni chiqarib qo'yaveradi. Shaxs muhim emas, Allohning ishi muhim. Faqat biz nimani tanlashimiz kerak? Safimizni tanlashimiz kerak. Alhamdulillahi robbil alamin, Burhoniddin ibn Ziyoviddin bo'lib qolmaganmiz. Bu hamd aytishga loyiq ish. Alhamdulillah Abdurrohim Shoshi bo'lib qolmaganmiz. O'sha profilni ochib olib, o'sha qilayotgan ishni qilishlik shu darajada gapga loyiq odamlar ular, qarang. Buni o'g'lini agar otasi bo'lsa, o'g'lini shu ishni qilayotganini ko'rsa, otasi qanaqa holga tushyapti hozir. O'ta og'ir ish. Buning uchun to'g'ri dushmanimiz kichkinasi ham dushman. Biz ular kabi o'ylamaymiz. Alloh taolo musulmon bo'lsa, iymoni ixlosi bo'lsa, to'g'ri yo'lni bersin. Jannatga hamma sig'adi. Biz balon chiqirsa kirmaymiz demaymiz. Qasharasini ko'rsa ham odam nafratlanib ketsa deydi, shuncha ko'rsata olmaydi. Hayotda ham ishi yurmagan odamlar bularni. Hayotda. O'sha ishi yurmaganligi uchun ichidagi hasad kechasi bilan uxlamaydi bular. Uxlamasdan bu dunyoni o'zidagi azob, qanaqasiga ular 3 soat eshitadi men gapimni. Men hayron bo'lganim, domlar qanaq qilib hammani kuzatib, qirqib o'tdan olib boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Faqat domlalarni kuzatadi ular deymanda. Bo'shalik pul bergandan keyin qiladi, nafilasi pul-pullar, ma'nosi yo'q. Shunaqa. Yo'q, har bitta masala televizorda chiqqanini qarib ko'rish ulgurmasangiz, ulardan nafasda bor. Faqat shu bilan shug'ullanadi. Biz nima qilamiz? Diplomlarni do'konga qo'yish kerak. Faqat shu bilan shug'ullanamiz. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك تقدر دومله دعا قلين تقدر الله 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 ال